Xitoyda IQ dohiylari AQSh aholisidan ko'pligidan sening xabaring bormi? Bo'lishi mumkin emas. Xuddi shunday. Buni qayerdan bilding? Birinchidan, Xitoyning aholisi juda ham ko'p. Keyin yana qanday qilib eng yuqori ball ko'rsatkichi bilan millionlab odamlar ichida ajralib turishi mumkin. Nima, Xitoydagilar ham bu sohada imtihon topshirishadimi? Yo'q, men o'zimni nazarda tutyapman. Sen yuqori ball oldingmi? Men xordashlar quylashim mumkin edi, lekin menda ovoz yo'q. Bitta ham xatoga yo'l qo'ymagan. Eshkak eshik bilan shug'ullanardim. Yoki obro'li klubga a'zo bo'lardi. Yoki klubga borardim. Bilasanmi, ayollarga xorda quyiladigan erkaklar uncha yoqmaydi. Bu aniq. Menga eshkak eshik bilan shug'ullanadigan erkaklar yoqadi. Bu men uchun emas. Men hazillashdim. Va men hech qanday xatolikka yo'l qo'yganim yo'q. Aytgancha, sen harakat qilgansan. Men hozir harakat qilyapman. Klubga a'zo bo'lishga. Eshkak eshikka. Hazillashyapsan? Gohda sen ikki xil narsa haqida gapirasan va men hech qachon nimaga javob berishimni bilmayman. Eshkakchilarni kech ko'rganmisan? Yo'q. Ular mendan ko'ra 3 barobar katta. Xuddi super atletchilarga o'xshab. Senga eshkakchilar yoqadi dedi. Menga shunchaki yoqadi. Qizlarga kovboy yigitlar yoqan kabi. Tushunarli. Biror nima buyurarmiz? Yo'q, biz shunchaki e'tiborli klublar haqida gaplashdik. Mavzudan mavzuga o'tib, men umuman adashib ketdim. Shunaqa. Xitoyning IQ dohiylari butun dunyo aholisidan ko'pligi bu rostmi? Garvarddagi Phoenix klubi juda ham har xil. Roosevelt Parsiliani ma'qul ko'rardi. Qaysi? Parsilian klubi zo'rlarning eng zo'ri. Qaysi Roosevelt? Teodor. Prezidentni bazmada ishtirok etish uchun qizlarni avtobusga to'ldirishgani rostmi? Shuning uchun ham klublar eng zo'r. Xo'sh, qaysi biriga kirish osonroq? Nega buni so'rayapsan? Shunchaki o'zim. Hech qaysi biriga. Hamma yutug'am shunda. Do'stim Edward Neft Futures o'yinida $3000 pul ishlab oldi va bu unga hech qanday yordam bera olmadi. Aql bilan topilgan pul. Nahotki. $3000 bir yozda? U bashoratga qiziqadi. Sen neft haqida gapirding-ku. Ob-havoga qarab neftga bo'lgan narx-navoni oldindan aytish mumkin. O'zi nimaga so'rading? Shuni bilsam bo'ladimi? Men nima? Mendan qaysi klubga oson kirish mumkin deb so'rading. Sababi u yerda mening imkoniyatim yanada ko'proq deb hisoblaysan. Oson klubga kirgan har bir odamning imkoniyatlari ham ko'p bo'ladi. Mendan qaysi bir obro'li ekanligini so'ramading, osonrog'ini so'rading. Men shunchaki so'radim, tushunarlimi? So'rash uchun so'ramadim. Mark, men kodlar bilan gapirayotganim yo'q-ku. Erika, sen o'sha ahmoqona klublarga aralashib qolgansan. Senda telbalik kasali bor. Sen yaxshi doktorni topishing kerak. Yaxshi dorilardan yozib bersin. Garvard klubi boshqa hech qanday ahmoqona klublar emas. Qiziqish bilan telbalik o'rtasida katta farq bor. Ha. Haqiqatan ham. Qara, yana tushunarsiz gapiryapsan. Hech ham tushunarsiz emas. Men barcha klublarni e'tiborini tortadigan biror bir ish qilishim kerak. Nima uchun? Ular saralangan, tanlangan odamlar uchun. Ulardan ko'p narsaga ega bo'lish mumkin. Roosevelt Phoenix klubini a'zosi bo'lgani uchun prezident bo'lmagan. U Parsilian klubining a'zosi bo'lganligi uchun prezident bo'lgan. Unda sen nimalarga qodir ekanligini ko'rsatishga harakat qil. Nima uchun buni aytding? Men hazillashdim. Qadimiy ibora bo'lsa ham, to'g'ri. Bilasanmi, meni qo'llab-quvvatlashing mumkin. Agar a'zo bo'lsam, men seni uchrashuvlarga taklif qilardim va senda mashhur obro'li insonlar bilan tanishish imkoniyati paydo bo'lardi. Sen buni men uchun qilasanmi? Albatta. Yaxshi. Shuni aytmoqchimanki, sen bilan boshqa uchrashishni xohlamayman. Bu nima degani? Kechir, boshqa uchrashmaymiz. Bu hazilmi? Yo'q, aslo. Meni tashlab ketyapsanmi? Demak, sen meni nufuzli odamlar bilan tanishtirasan, shundaymi? Bu nima degani? To'xta, tinchlan. Sen meni kim deb o'ylayapsan? Erika, bu yerga bizni kiritishganiga sabab ana u eshik tagidagi qo'rqchi yigit bilan yurganing sababmi? O'sha yigitning ismi Bobby va men u bilan hech qachon birga bo'lmaganman. U birinchidan yaxshi odam va mening eng yaxshi do'stim. O'zi kelib chiqishi Nyu-Yorkning qaysi tumanidan? Wimbledonmi? Shoshma. Men yotoqxonaga ketdim. To'xta, sen jiddi gapiryapsanmi? To'xta, men sendan uzr so'rayman. Men shug'ullanishim kerak. Ha. Erika. Meni kechir. Men seni tushundim, lekin men shug'ullanishim kerak. Dars bilan shug'ullanishing shart emas. Ilojim yo'q. Nima uchun? Sababi sen bilan uchrashish trenajyor bilan uchrashgandek gap. Men tashqi ko'rinishni nazarda tutmadim. Sen Boston universitetidasan. Shuni nazarda tutyapman. Men bor narsani e'tirof etdim. Men dars qilishim kerak. Sen dars qilishing shart emas. Nimaga sen bunday deb hisoblaysan? Axir Bostondansan-ku. Biror nima buyurtma qilamizmi? Afsus, meni ma'lumotimdan xursand emasligingdan. Eshkakchi emasligim alam qiladi. Biz do'st bo'lib qolganimiz ma'qul. Menga do'stlar kerak emas. Bu oddiy hurmat edi. Men seni do'sting bo'lishni xohlamayman. Lekin biz biror narsa buyurtma qilishimiz mumkin. To'g'rimi? Sen kelajakda omadli dasturlovchi bo'lishing mumkin. Lekin qizlar seni yoqtirmasligi ham bor gap. Sababi sen kompyuter jinnisisan. Mark ko'nglini qoldirishi mumkin, lekin bunday emas. Sababi sen tentaksan.
David Fincher filmi. Ijtimoiy tarmoq. Erik Olbright, yomon. Buni Albert familiyasini o'zgartirganligidan deb o'ylashingiz mumkin yoki bo'stlik hamma qizlar yomonmikan? E'tibor bering, uning tashqi ko'rinishidagi shakli 3 o'lchamli, lekin u Victoria's Secret firmasidan hech qanday atir upa sepmaydi. Uning o'lchami ko'pi bilan 2, shunday ekan, tashqi ko'rinishi aldamchi. Rostini aytganda, uning yuzi chiroyli. Uni unutish uchun biror narsa o'ylab topish kerak. Qiyin ish emas, biror g'oya topish lozim. Rostini aytganda, biroz oshirib yubordim. Yolg'on gapirmayman. Seshanba kunining kechki soat 10 bo'lishiga qaramasdan menga farqi yo'q. Manizorimdagi Kirkland odamlarining rasmlari qanday qo'rqinchli va xunuk. Billy Olson uy hayvonlar rasmlarini oldiga qo'yishni tavsiya etyapti va qaysi rasm tashqi ko'rinishdan eng ko'p ovoz olishni uyushtirishni taklif etdi. Juda zo'r janob Olson. Ha, shunday qilamiz. Yaxshisi uy hayvonlarni emas, ikkita qizlar rasmini solishtirish bo'yicha odamlarga yoqim toirasining reyting bo'yicha tanlash taklifini qilamiz. Tashqi ko'rinishga ham alohida baho beramiz. Xuddi internet saytidagiday. Birinchi o'rinda bizlarga juda ham ko'p rasmlar kerak bo'ladi. Attan Garvardda markazlashgan fotoalbomlar yo'q. Shuning uchun har xil rasmlarni boshqa bo'limlardan olishga to'g'ri keladi. Buzishni boshlaymiz. Kirklandda hamma narsa ochiq. Boshqa bazasi indekslangan, hozir esa Vigetga. Kirklanddagi hamma rasmlarni to'liq yuklash uchun bular yetarli. Jonish. Navbat Elliotga. Ularda hamma narsa ochiq, lekin indekslangan fayllar yo'q. Men erkin qidiruv berishim mumkin va ular menga sahifamga hamma rasmlarni ko'chirib berishadi. So'ng men oddiygina sahifalarni asrab olaman. Kechirasiz, xonimlar va janoblar.
Birgina Garvardning emas, balki butun dunyodagi eng qadimgi va obro'li klubning biridasiz. Phoenix klubidagi kuz oyidagi semestrning birinchi bazmiga xush kelibsizlar. Заботиться о безопасности. Они требуют вводить логин и пароль, но вряд ли у них есть доступ к главной базе данных научного факультета, так что они не смогут меня засечь. В Адамсе никакой системы безопасности, но стоит ограничение результатов поиска по 20 на страницу. Берем скрипт, которым мы пользовались в Лоуле, и все в порядке. В Куинсе нет раздела «Люди»? О, черт. Тут уж ничего не поделаешь. В Данстре все больно осторожные. Тут вообще нет никаких папок. Придется запустить поиск. Если он выдаст больше 20 результатов, их не покажут. А если результаты есть, вам не дадут прямых ссылок на фотки. Направляют на PHP, а там редиректят. Жесть. Придется напрячься. Потом сделаем. Жизнь с акулами начинается. Что? Здоровенная белая рыбина. Спасибо. Левера чуть получше. Тут можно запустить пустой поиск и получить ссылки на странички всех студентов. Но эти гады разрешают просматривать только по одной фотке, а там на минуточку 500 страниц. Да уж. Придется ломать редактор и менять Perl скрипт. Ушли. Tayyor. Salom. Sizlarda nima gap? Eduardo, vaqtida kelding. Senda biz uchun kerakli narsa. Все равно правая. Правая. Работает. Кому ссылку пошлем? Два. Нилу. Ты кому отправляешь? Да так, паре ребят. Вопрос в том, кому отправят они. Отвратительно. Правая. Левая. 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 О, черт. Он про тебя в блоге написал. Тебе лучше этого не видеть. Левая. О, Латина. Эрика. Это не твой? Я его сперу транс. А ну, валите отсюда. Левая. Og'ayna, trafik juda ham yuqori. Balki bilib qolishmaslardan oldin yopib qo'yarmiz, a? Alo. To'xta, nima? Soat ertalabki 4 ya? Janob Koksov, Kirklandda hozir yuqori trafik. Ertalabki 4 uchun bu oddiy holatmi? Bilasizmi, Superkubikdagi o'yinda ham tanaffus vaqtida ham bunday past trafik kuzatilgan. Men ketishim kerak. Nima bo'ldi? Garvarddagi tizim hozir qulaydi. Bu bizlarning debmi? Ha. O'zingizni keyin tekshirib ko'ring. Tizim yo'q. Tizim tushib ketdi. Balki tasodifdir. Bu tasodif emas. Jin ursin.
Demak, sizni ma'muriyat boshqarmasiga chaqirdi. Yo'q, bunday bo'lmagandi. Demak, sizni ma'muriyat boshqarmasiga chaqirishmadi, shundaymi? Yo'q, men bu haqda emas. Men Erik Olbright bilan restorandagi hodisa haqida gapirdim. Men axir uni ko'rsatmalarini gapirib bergandim. O'ziga gap tilab oldi. Kechirasiz. Buni endi biz hal qilamiz. U meni tentakka chiqarib, men uni oldiga kechirim so'rab qaytishni o'ylagandi. Keling, ozgina dam olib to'xtatib turamiz. Qarshi emasmisizlar? 3 soatdan beri o'tiribmiz. Va rostini aytganda biz juda ham ko'p vaqtni yo'qotdik. Bu hammasi uning uydirmasi. U qasamiyat qilgan. Demak, tarixda birinchi bor qasamiyat qilgan odam yolg'on gapirgan. Ikki soat ichida 2000 ta odam tashrif buyurgan. 22 ta. Nima? 22 ming ta. Ajabo. Ho'kizdek baqvat ekan. Xo'sh, musobaqalashib ko'ramizmi? Sakra va sus. Sakrashga va cho'kishga to'g'ri keladi. Kel, sen oldinga, men esa orqaga eshkak eshaman. Biz genetik bir xilmiz. Biz joyimizdan qo'zg'almay qolamiz. Ko'p gapirmay, eshkakni esh. Yangilik eshitdinglarmi? Qanday? O'tgan kuni 2-chi kurs talabasi tizimdagi trafik darajasini yuqorilatibdi. Rostdanmi? Ertalabki soat 4 da-ya? Qanday qilib? Eng ofatijon talabalarga onlayn tarzda ovoz berish jarayonini qilibdi. Nima? Oydan tushganmisizlar? Nima qildinglar? 3 soat ertalabki nonushtagacha eshkak kechdik. Juda ham ko'p leksiyalar va darslar va yana eshkak yeshish, yana darslar. U yerda qancha tashrif buyuruvchilar bo'pti? 2 soatda 22 ming. 22 ming? Bu yigit 7 ta bo'lim ro'yxatini buzib kirgan. U mast holda bir tunning o'zida saytni tashkil qildi. Mast holatda buni sekingina yo'lga qo'ygan. Bilasanmi, miyamga nima keldi? Fahmlayapman. U bizlarga kerak odam. Cameron Winklevoss. V-I-N-K-L-V-O-S-S. Cameron oddiy harflar bilan yoziladi. Tyler Winklevoss. Tyler oddiy harflar bilan yoziladigan familiya bir xil. Janob Zuckerberg, ma'muriyat boshqarmasining kengashini boshlaymiz. Siz xavfsizlik sistemalarini buzishda va avtorlik huquqini paymol qilishda ayblanyapsiz va facemash.com saytini yaratishda, insonlarning shaxsiy hayotiga aralashishga hamda yana qo'shimcha tarzda universitet siyosatini buzishda ham ayblanyapsiz. Suddagi tinglovni boshlashdan oldin siz bayonot berishingiz mumkin. Biror narsa ayting. Men Garvardning qora tanli talabalar assotsiatsiyasi va Forza Latina va boshqa taqirlangan qizlarga o'z uzrimni gazeta orqali bildirib o'tdim. Forza Latina va boshqa taqirlangan qizlarga mening bilishimcha ular juda ham ko'p bo'lgan. Xavfsizlik tizimining buzilishiga kelsak, men maqtovga loyiqman. Kechirasiz? Ha. Men tushunmadim. Anora aytganda, siz maqtovga loyiqsiz. Axir men xavfsizlik tizimidagi eng zaif kuchsiz joylarni ochib berdim. Mazur tutasiz, maylimi? Ha. Janob Zuckerberg, men butun Garvard tizimidagi kompyuter xavfsizligiga javobgar shaxsman. Men sizga ishontirib aytishim mumkin, tizim mustahkam. Ushbu tizim tufayli sizni 4 soatdan keyin aniqladik. 4 soat? Ha. Agar siz nimani qidirayotganingizni bilganingizda, algoritmning xonamning oynasida yozib qo'yilganini ko'rardingiz. Xo'sh. Yarim yil sinov muddati berishdi. Tushunarli. Odamlarni qo'rqitishmoqchimi? Bekor uy hayvonlar to'g'risida yozdim. Ahmoqona bo'ldi. Bu shunchaki hazil edi. Nahotki hech kim hazilni tushunmasa. Men seni to'xtatishga harakat qilgandim. Men bilaman, bilaman. Qanday qilib qizlar bizni yomon ko'rib qoldi? Nega seni to'xtatishga harakat qilmadim? Bu yaxshi emas. Bilaman. Kelinglar, masalan, yechimni yechib ko'rishga harakat qilamiz. Tasavvur qilamizki, bizning kompyuterimizda 16 bit virtual manzillar. Buni berib yubor. Tarmoq bir xil darajada jadvallar bilan ishlatilyapti. Ular 400 martalik 16 sistemalar bilan boshlanyapti. Kim ayta oladi? Sizga 16 bitli sistemali xotiraga to'g'ridan-to'g'ri kirish kerakmi? Kimdir shu savolga javob bera oladimi? Kim bor? Balki ushbu savolga to'g'ri javob berarsiz. A? Demak, bitta odam bor.
Janob Zuckerberger, bu savolning javobi qiyin. Bit aniqlik, bit o'zgarishi, bit munosabati va bit kirish huquqi. Nihoyatda to'g'ri. Hammaga tushunarlimi? U qanday qilib topgani? Mark. Mark Zuckerberg? Ha. Cameron Winklevoss. Salom. Tyler Winklevoss. Sizlar qarindosh emasmisizlar? Kulgili. Kulgili, ajoyib hazil. Nima, qizlaringizni taqirladimmi? Yo'q, nimaga? Umuman olganda, biz buni so'ramadik. Ha, biz sen bilan bir narsani muhokama qilmoqchi edik. Vaqting bormi? Menimcha sizlar ko'p vaqtni eshkak eshib bilan o'tkazasiz. Ha, to'g'ri keladi. Nima uchun? Biz eshkakchilarmiz. Ha, vaqtim bor. Yaxshi. Sen Parsilian klubida bo'lganmisan? Biz seni faqat yo'lakka kirgizishimiz mumkin, o'zing tushunasan. Ha, men a'zo emasman-ku. Sen de chiysanmi? Roziman. Mark. Ha? Mark, bu divan arendra. Facemash bizni lol qoldirdi. Korsmash ham bu seni qo'ling ekanligini bildik. Korsmash nima? Sizning orqali kim nima tanlaganini bilish mumkin. Yomon emas. Mark. Ha? Biz korsmash haqida bilmoqchi edik. Bu shunchaki ko'ngil ochish uchun. Buni maktabda o'ylab topgandirsan? Ha, bu dastur MP3 player uchun. Bu musiqa turlaridan. Biror odam sotib olishga harakat qildimi? Microsoft. Ajoyib. Ko'p pul to'lashdimi? Men sotmadim. Set orqali tekinga o'rnatdim. Ha. Nima uchun? Mayli, biz bu yerda bitta loyiha ustida ishlayapmiz. U juda ham istiqbolli mavzu. Harvard Connection deb nomlanadi. Sen o'zingning shaxsiy sahifangni yaratasan. Sahifangga kirib, sen haqingda bilib olishlari mumkin. MySpace yoki Friendsterdan nima bilan farq qiladi? Harvard.edu. Harvard.edu bu dunyodagi eng obro'li elektron manzil. Qizig'i shuki, hamma qizlar qilmoqchi emasman, lekin qizlarga Harvard yigitlari yoqadi. Devia, odob haqida boshlamagin. MySpace, Friendster va boshqa saytlardan bizning asosiy farqimiz shuki, biz o'zga xosligimiz bilan farq qilamiz. Aniq. Ha, aniq. Va biz bilan ishlashingni xohlaymiz. Bizlarga iste'dodli dasturlovchi kerak. Va biz ham senga omad kulib boqamiz. Juda ham omadli ekansan. Ishingni yo'lga qo'yishga bu yordam bergan bo'lardi. Zo'rku. Men uchun harakat qilyapsizmi? Biz sen bilan ishlashni xohlardik. Bizning birinchi dasturchimiz Google ga ishlagani ketgan. Ikkinchi dasturchimiz esa ilmga boshi bilan shug'ullangan. Saytni yaratish va unga kod kiritish uchun bizga sen keraksan. Roziman. Nima? Ishga tayyorman. Yaxshi. Siz buni aytganmidingiz? Bunga 3 yil bo'ldi. Men nima deganimni eslay olmayman. Siz Eduard Donaldiga qachon keldingiz? Savolingizga tushunmadim. Ijobiy javob qaytarganingiz esingizdami? Ijobiy. Siz qachon Facebook yaratish g'oyasi bilan Eduarddan yoniga keldingiz? Unda u The Facebook nimaga hamma narsani murakkablashtirish kerak? Men birdaniga ikkita sud jarayonida ishtirok etdim. Tyler va Cameron Winklevoss hamda Divan Arenderga Harvard Connection bilan shug'ullanishga ijobiy javob qaytargansiz. Shu rostmi? Men yordam beraman degan. Siz qachon janob Saveringiz The Facebook saytini yaratish to'g'risida murojaat qilgansiz? Men unga murojaat qilganman deya ayta olmayman. Bu savolga javob berishingiz mumkin. Alfa Epsilon Pi bazmida. Bu nima? Bu yevreylar klubi. Karib tuni bo'lgandi. Ular bilan til topisha olmayman, lekin ular men bilan til topishadi. Men yevreylar va osiyoliklar bilan aloqa qilishni xohlamasdim. Hammasi juda ham oson. Ular juda ham ofatijon, aqlli va raqsga tushishni bilishmaydi. Ana, Mark keldi. Mark. Men hozir qaytaman. Bir narsani o'ylab topdim. Menda aql bovar qilmaydigan yangilik bor. Gapir. Meni Phoenixga taklif qilishdi. Hazillashyapsanmi? Yo'q. Bugun kechqurun ular meni eshigim tagiga taklifnoma tashlab ketishdi. Ertaga men birinchi yig'ilishga boraman. Ishonyapsanmi? Demak, Phoenixga qabul qilinyapsan.
Ha, bilasanmi? Internatsionalizm bu ularning yutug'i. Men harakat qilib ko'rmoqchiman. Sen nima haqida gapirmoqchi eding? Mark, nima? Sen bir narsa o'ylab topganini aytding. Shunaqa o'xshaydi, ketik ko'chaga. U yer juda sovuq-ku. Men bu Niagara sharsharasi manzarasini ko'rishga toqatim yo'q. Ularning Kariblarga hech qanday aloqasi yo'q. Facemash saytiga juda ko'p odam tashrif buyurgan, to'g'rimi? Nima uchun internetda har xil qizlarning rasmi ko'p, bilasanmi shuni? Ha. Va hammaga ham tanish chehralarni ko'rish juda ham qiziqarli, to'g'rimi? Ham internet orqali do'stlar bilan muloqot qilishni xohlaydi. Ularga bu borada yordam berish kerak. Do'stlar, rasmlar, profillar, saytga kirgan holda hamma do'stlarni topish. Ular hech qanday tanishuv xizmatlari bo'lmaydi. Tasavvur qilyapsanmi? Ajoyib kollejning bazmini onlaynga o'tkazish. Men oyoqlarimni sezmayapman. Bilaman. Men ham har xil g'oyalar bilan jinni bo'lib ketdim. Bu noan-anaviy bo'ladi. Va har doim sen kim sening sahifangning mehmoni bo'lganini bilishing mumkin bo'ladi. Bu go'yo klubga qabul qilishing bilan tengdir. Ha, zo'r-ku. Ajoyib fikr. Xuddi klubning prezidenti bo'lasan. Ajoyib fikrligini aytdim. Odamlarni o'zlari, rasmlar, o'zlari haqida ma'lumotlarni qoldirishadi va o'zlarini xohishlari bilan do'stlarini taklif qilishlari yoki qilmasliklari mumkin. Bu kutilmaganda hammani hayratda qoldiradi. Qisqasi, juda ham ajoyib loyiha. U 10 minglab raqamli sahifa yozishni rejalashtirmoqchi edi. Do'stlari Dustin Moskvich, Chris Hughes'lar bo'la turib, aynan meni oldimga kelganda men hech ham tushunmay qoldim. Yangi loyihani setga tushirish uchun va turli xil serverlar olish uchun mablag' zarur edi. Gap bu yerda ekan. U shartini qo'ydimi? Ha. Daromadni teng yarimda bo'lib olishni. 70% menga, 30% senga. 1000 dollar berganing uchun. Sen moliyaviy direktorsan. Siz nima deb javob berdingiz? Men rozi bo'ldim. Yaxshi. U yana biror narsa qo'shimcha qildimi? Ha. Balki seni klubga boshqa millatdan bo'lgani uchun qabul qilingan dursan. Nima qildi? Nima uchun bu gapni gapirdi? Tushunmadim. Buni bizning ishimizga nima aloqasi bor? So'rovni davom ettirishga ruxsat bersangiz. Nimaga shama qilyapsiz? U Eduardo'ni Phoenix'ga qabul qilinganligiga meni hasadim kelganiga shama qilyapti. Shunday bo'lgan. Va hali o'ylab topilmagan kompaniyadan uni siqib chiqarishni rejalashtiryapti. Bu bayonnoma uchun emas. Pul meni kamroq qiziqtiradi. Lekin hozirda o'zimga hamma Phoenix ko'chalarini sotib olib, binolarni qayta qurishga qurbim yetadi. Men senga ba'zim qanday o'tganligini aytib beraman. Biz bilamizki, siz Facebook saytiga da'vogar hisoblanasiz. Shundaymi, janob? Ha. Mark sizga o'z g'oyasini aytib bergan edi. Akiuke Winklevoss yoki Divyu Narendra Harvard Connection haqida aytib o'tganmidi? Ha. Mark menga ular sayt orqali mumaygina pul ishlab olishni taklif qilishganini aytib o'tgan edi. Lekin bu ish arzimas ish ekanligiga qaror qilgan edi. U meni mijozlarimni nazarda tutgan edimi? Ha. Uni jahli chiqqan edi. Buning sababi sizning mijozlaringiz Facemash bilan bo'lgan voqeadan so'ng biroz dam olish kerakligini aytgan. Facemash tufayli Harvard tizimi quladi. Ma'muriyat javobgar bo'lib qoldi. Natijada Facemash mashhur bo'lib ketdi. Facemash uni xohishini amalga oshirdi. Janob Zuckerberg, Facebook saytini ochish mobaynida da'vogarlar bilan aloqadaligidan xabaringiz bormidi? Bu haqida bilmasdim. Uning g'oyasi ular bilan hech qanday tanish bilishchilik qilishga olib kelmagandi. Sen qayerdan bilasan? U yerda yo'q edingku. Javobgar Facebook sayti haqida bosh qotirayotgan paytda u da'vogarlarga Harvard Connection ustida ishlayotganligi haqida bildirib turar edi. Isbotga asoslangan xulosalar. Biz isbotlarni taqdim etishga tayyormiz. Zuckerbergdan Winklevossga. 30 noyabr 2003 yil. Harvard Connection haqidagi yuborilgan hamma narsalarni o'qib chiqdim. Mening fikrimcha bunga ko'p vaqt ketmaydi. Shuning uchun bu haqida ertaga kechqurun gaplashib olishimiz mumkin. Zuckerbergdan Cameron Winklevossga 1 dekabr 2003 yil. Telefonga javob bermaganim uchun meni kechirasizlar. Qabul qilinmagan qo'ng'iroqlarni bilib qoldim. Uy vazifalarini bajarayotgan edim. Zuckerbergdan Akiuke Winklevosslarga 10 dekabr 2003 yil. Bu hafta universitetda juda ham ko'p vazifalar va ishlar bor edi. Lekin umuman olganda ertaga band edim. Menimcha bu yigit bizdan aldayapti. Biz rozi ekanligimizni yozib yubor. Lekin ta'tilgacha u biz bilan uchrashishi kerak. Ha, men bilaman. Ehtiyot bo'l.
Salom, Mark. Menga qara, menga Linux, Apache va MySQL lar kerak. Buning uchun menga pul kerakmi? $200 atrofida. Bizga kerakmi? Trafikni uddalash uchun. Sotib olaver. Sotib oldim. Bilasanmi? Men ikkinchi bosqichdan o'tdim. Ajoyib. Xursand bo'lishing mumkin. Agar keyingi bosqichdan o'ta olmasang, tushkunlikka tushma. Mayli, men ketdim. Zuckerbergdan Akiuke Winklevosslarga va Divinarenderga 15-dekabr 2003 yil. Informatika fani bo'yicha muhim kontrol ishni bajarishim kerak. Bu taxminan 15 soatlik ish. Shuning uchun men ertaga kechqurun band bo'laman. Keyingi chorshanba kechqurun uchrasha olaman. Bu haftadagi sinni bekor qilishga harakat qilib ko'raman. Hamma vaqt laboratoriyadaman. Shuning uchun uchrasha olmayman. Sababi men ota-onam bilan ko'rishim kerak. Taxtachaga Jon Garvard universitetni 1638-yilda ochgan deb yozilgan. Bu haykalni uch yolg'ondan iborat haykali ham deb atashadi. Uch yolg'on nimalardan iborat, janob Daud? Uch karra yolg'on. Birinchisi, jinnisi. Chimingizni yeching. Hozir. Xo'sh, janob Severin. Garvard 1938-yilda emas, balki 1936-yilda tashkil etilgan. Garvard, Jon Garvard tomonidan tashkil etilmagan. Bu Jon Garvard emas. Kim unda? Bu haykaltarosh Daniel Chesterning do'sti. Ust kiyimingizda qoling. Meni mijozlarim bilan janob Zuckerberg uchrashganiga ham 39 kun o'tdi. Lekin u hali ham Garvard Connection ustidagi ishni tugatmagandi. 2004-yilning 11-yanvarida janob Zuckerberg Network Solution orqali The Facebook saytini ro'yxatdan o'tkazdi. Iltimos, javob bersangiz javobgar Garvard Connection ustida ishni boshlaganmidi? Men bilishimcha yo'q. Bu yana nimasi? Salom, Cameron. Men sayt ishini yaxshi boshlab olishi va ko'pchilikni e'tiborini jalb qilishiga ishonmayapman. Buni tez orada muhokama qilamiz. Tushunmadim. U birinchi marotaba muammo haqida fikr bildirdimi? Ha, birinchi marotaba. Siz janob Zuckerbergga 36 xat bilan murojaat qilgansiz va shundan 16-tasiga javob xati olgansiz. Shundaymi? Ha. U bizni tizimimizni yaxshilab o'rganib chiqishi va oldinga olib chiqish uchun 40 kun bor edi. Kodingizni aniqladingizmi? Sa, iltimos. Men sizlarning kodingizni ishlatdimmi? Sen bizni g'oyamizni o'g'irlading. Tinchlaninglar. Match.com Garvarddagi talabalar uchunmi? Men davom ettirsam maylimi? Bilasizlarmi, shularni hal qilish uchun shuncha advokatlar shart emas. Agar Facebook sayti sizlarning loyihangiz bo'lganda, uni ishga tushirgan bo'lardingiz. Bizga chek yozib berishingizni juda ham kutib qolaman. Hech qachon. Davom etamiz. 2004-yil, 4-fevral. Mark. Mark. Sen bilan san'at tarixiga bir qiz qatnaydi. Stefani Atis. Uni sevgani bor yo'qligini bilmaysanmi? Uni biror bir yigit bilan hech ko'rganmisan? Agar yo'q bo'lsa, u biror bir yigit bilan uchrashishni xohlashini bilmaysanmi? Umuman olganda, Dastin, odamlar yozuv bilan, ya'ni men bilan yurmaydi. Soat 9:00 ga kelishgandik. Nima, uxlab qoldingmi? Nima? Jinursin. Qoyil, bu juda ham zo'r. Hammasi oson va aniq. Dam olishni va qizlarni unut. Nima yozyapsan? Meni munosabat haqidagi maqom qiziqtiryapti. Kollejning talabalari nima qiziqtiradi? Ishqiy munosabatlar. Shuning uchun odamlar kerakli kurslarda o'qishadi, istagan o'rinda o'tirishadi. Xatti-harakatini shunday izohlash mumkin va bu Facebookning katta yutug'i bo'lishi mumkin.
odamlarning ko'pchiligi bizning saytimizga kirishadi. Sababi hozir ularning haqiqiy imkoniyatlari paydo bo'ldi. Bu zo'r. Mana shunaqa. Tushunmadim. Hammasi tayyor. Tayyormi? Hozirmi? Ha. Bu kirish ma'lumotlar. Sen yozuvlar yozdingmi? Ha. Eduardo Sarin, moliyaviy direktor va asoschi. Ha. Sen tasavvur ham qila olmaysan, bu meni otam uchun qanday e'tiborga loyiq. Biz qachon ishga tushiramiz? Hozir. Notebookingni ol. Nima uchun men notebookimdan? Senda Felixdagi hamma talabalarning manzili bor. Lekin men ularni elektron manzillarga spam jo'natsam, ularga bu yoqishga... Bu spam emas. Spam emasligini bilaman, lekin... Agar bularni do'stlarimizga tezda jo'natsak, tezda bizni saytimiz... Lekin men hali klub a'zosi emasman. U yerdagi talabalarni boshqalari bilan aloqalar kuchli. Qoyil, xo'p. ML manzilini ber. Barmaglot 12, Liz Server, kuchukcha Harvard EDU. Ha, Lewis Carrollni qahramonlarga o'xshatmalar qilishgan. Ular biram soddaki. Sen haqsan. To'g'ri aytasan. Sayt ishga tushdi. Kel, buni nishonlaymiz. Men mehmon qilaman. Mark? Mark, nima ibodat qilyapsanmi? Kola Porter va Irvinga Berlin qo'shiqlari qayerda? Bu qo'shiqlar faqat Valentin kunida kuylanadi. Xuddi muhabbat haqida yozmaganday. O'rgildim. Hoy, noutbukdan o'zingni chalg'itgan. Hozir 7 ta odam menga bir xil xat jo'natibdi. Casey. Bu nima? Bilmayman. Gitlerga o'xshagan mushuk bo'lsa yaxshi bo'lardi. Negadir ko'pdan beri ko'rmay qoldi. Yo'q, ular emas. Div. Nima bo'ldi? Bu axir. Bu meniki emas. Div, nima bo'ldi? Hammasi joyida. Hoy. Hoy. Hozir emas. Yana 20 daqiqa bor. Xo'p. Men shuni sizlarga aytmoqchimanki, ana u Zuckerberg bizni saytimizni o'g'irladi. Mark Zuckerberg. U bizni saytimizni o'g'irladi. Sayt 36 soatdan beri ishlayapti. Janob Hochkis, Tay advokat va otam aloqada. Ha, janob. Yonimda Taylor va sherigimiz Divi. Hamma insonlarni birlashtiruvchi The Facebook Online loyihasiga xush kelibsiz. Siz ro'yxatdan o'tishingiz uchun harvard.edu elektron manziliga ega bo'lishingiz kerak. Men Zuckerbergni qidiryapman. Ha, u bir necha bor eslatgan edi. Hamma Harvard uchun universal loyiha haqida gapiryapti, dedi u. U, demak, Mark. Bu tentaklik. Universitet uchun ushbu loyihani ishlab chiqish uchun bir necha yillar kerak bo'ldi. Men esa bir haftada uddaladim. Divi qo'ng'iroq qilganini aytib qo'ysangiz. Kecha kechqurun Zuckerberg thefacebook.com saytiga 650 ta talabalar ro'yxatdan o'tganligi haqida bayonot beribdi. Yana ertalabga yaqin 900 ta talabalar ro'yxatdan o'tishi kutilyapti. Birinchi kundayoq 650 ta talaba ro'yxatdan o'tganligini eshitdik. Ha, men kompyuter jinsi bo'lganimda bu meni qo'limdan kelmasdi. Bir kunda shuncha odam aql bovar qilmaydi. Bir daqiqa to'xtab turinglar. Ha, janob Hochkis, biz shunday qilamiz. Hammasini yig'ib sizga jo'natamiz. Yo'q, siz bu yerga kira olmaysiz. Sababi Harvardga kirish uchun sizda guvohnoma yo'q. Yaxshisi men xat orqali hammasini sizga jo'natib yuboraman. Ha, balkim siz haqsiz. U juda ham aqlli va yaxshi yigit. Bo'lishi mumkin emas. Mening ishonchim komil. Mayli, katta rahmat. Ha, ota, yaxshi yigit. Uni hali yomonligini bilmaymiz. U bizni qoyamizni o'g'irladi va yarim oy bizlarni ko'zimizga qarab yolg'on gapirdi. U ko'zimizga qarab yolg'on gapirmagan. U hech qachon ko'zimizga qarab yolg'on gapirmagan. Xohlagancha yolg'on gapirdi. U bu ishda birinchi bo'lish kerakligini anglab yetdi. Men sportchiman. Birinchi bo'lish qanday muhimligini men ham bilaman. Mayli. Bu otangizning advokatimi? U hammasini ko'rib chiqib, patentni buzganligini to'xtatish haqidagi talabni maktubda jo'natadi.
Sen nima, uni jazolamoqchimisan? Yo'q, bu shart emas. Aytgancha, ha. Bu mumkin emas. Biz u bilan o'zimiz kelishimiz mumkin. Meni muskulimni kuchi 90 kiloga teng va biz ikkitamiz. Hammasi oydinlashmaguncha hech nimani qaror qilmaymiz. Sen nima, u bilan muzokara olib bormoqchimisan? Biz Mark bilan 3 marotaba uchrashganmiz. 50 martagacha xat-xabar almashganmiz. Sahifaning so'ngida nima deb yozibdi? Mark Zuckerberg tomonidan tashkil etilgan. Faqatgina o'zining sahifasigami? Har bir sahifaga nahotki tushunarsiz bo'lsa, bu ahmoq bizni boshimizni aylantirdi. Menga qara, gap nimadaligini bilmaymiz. Umid qilgandi deb yozishibdi. Go'yoki pinhon tutilgan holatda uni oqlash mumkinday. Facemash.com sayti bilan bo'lgan mashmashani aytaman. Bizlar advokatning javobini kutmasdan biror bir maqolani bosib chiqishimiz zarur. Tushunyapsizmi? Odamlarning xabari bo'lishi uchun. Nimani? Hammasi shubhali. Biz Clintonda shov-shuv ko'tarmaymiz-ku va hech kim bilan suddashmaymiz. Men tushunmayapman. Nega yo'q? Bu juda ham ahmoqonaligini aytadi. Men nazar tutyapsanmi? Sababini tushuntir. Sababi, biz Garvard gentlemanlarimiz. Bu Garvard. Gazetalarda yomon maqola yozmaymiz va hech kimni qoralamaymiz. Taylor ham xuddi shu fikrda deb o'ylayapsanmi? Sizga ushbu g'oya haqida fikr kelganda, siz Taylor va Cameron boy oiladan ekanligidan xabaringiz bormidi? Boy oiladan? Ularning otasi boy ekanligidan xabaringiz bormidi? Men tushunmadim, nimaga shama qilyapsiz? Siz tushunasizmi, yo'qmi, bu menga muhim emas. Sizga bu muhim emas. Say. Ular boy oiladan ekanligini bilarmidingiz? Ularning boy oiladan ekanligi xayolimga ham kelmagan. Janob Narenderga yo'llagan xatingizdan birida siz Govard Winklevoss firmasi haqida eslatib o'tgansiz. Bo'lishi mumkin. Govard Winklevoss 100 millionlab kapitalga ega bo'lgan firmani tashkil qilgan shaxs. O'g'illari Garvarddagi Parselian klubining a'zolari bo'lishganini bilgansiz. Buni ta'kidlashgandi. Seni u yerga taklif qilganimiz uchun uzr. Yo'lakka. Shu yo'l bilan siz meni mijozlarimni puldor ekanligini bilgansiz. Ha. Men nima uchun bu savolni berganimni tushuntiraman. Sizga ko'p miqdorda mablag' kerak bo'lganida, nima uchun meni mijozlarimdan so'ramagansiz? Savolimga javob bersangiz. Men o'zimni do'stimga murojaat qildim, sababi u meni sherigim bo'lgan. Eduardo Garvardning investorlar assotsiatsiyasining prezidenti edi va mening eng yaxshi do'stim edi. Sizni eng yaxshi do'stingiz sizdan 600 million mablag'ni sudlashib qo'lga olmoqchi. Nahotki, meni hayron qoldirdingiz. Eduardo, birinchi saytni ishga tushirganingizdan so'ng nima bo'ldi? Kechirasiz, uni janob Saverin deb chaqirishingizni so'rayman. Ular axir chin do'stlar. Mayli, bu muhim emas. Janob Saverin, saytni ishga tushirganingizdan so'ng nima bo'ldi? Bu ajoyib bo'lgan. Kampusdagi hamma shundan foydalanishar edi. Meni do'stlikka qo'sh deb. 2 hafta telbalarga o'xshab baqirishardi va Mark eng mashhur odamga aylangan edi. 19 ta Nobel nomzodini, 15 ta Pulitzer mukofotini, 2 ta bo'lg'usi Olimpiya chempionini hamda kino yulduzini ortda qoldirdi. Kino yulduz? Bu muhim emas. Прекрасный день, и я сидел у себя в комнате в общежитии. Он взял журнал, показал его мне и сказал, они так все сделают без нас. Нам пора начинать. Я сказал, ладно. Давайте приспособим под него Бесси. Думаете, вы уже знаете, чем закончилась эта история? Ошибаетесь. Вначале все это выглядело весьма скромно. В том компьютере на обложке журнала был 88-й процессор. И если вы не доплачивали за лишнюю плату оперативки, вам предлагали всего 256 байтов. Так что, когда я писал Basic, штука была не в том, чтобы заставить его работать с 4 кило оперативки, а в том, чтобы оставить немного памяти для других. Салам. Марк Цукерберг, всем достим, а? Ха? Фейсбук, ну ташки лет яма? Ха, албатта. Без баркемас. Ха, лиге. Мен Кристили, бояса Элис. Салам. Салам. Танышкан, на хурсама. Bizni do'stlar safiga qo'shib qo'y. Birga biror joyga borardik. Albatta. Albatta. Ularni bari shunday yo'l tutdi. Mashinani o'chirganimizda monitorga tikilib turishdi va hamma karaxt dedi. Qizlar, bizlarni do'stlikka qo'shib qo'y deyishdi. Ular biz bilan ichishmoqchi. Qo'yilmasan. Juda ham ajoyib. Biz bilan ichishmoqchiman. Ha, aqldan olish mumkin. Kechirasan, Markmisan? Ha. Men Stuart, sen bilan birga o'qiymiz. Rahmat. Ajoyib sayt, Facebook. Rahmat. Juda ham zo'r, men Bob. Bilasanmi, hozir ushbu zalda yangi Bill Gates bo'lishi mumkin deganda, u senga qaragandi. Yo'q, bo'lishi mumkin emas. Kech qoldim, hattoki u yerda kim ma'ruza o'qiganini ham bilmayman. Bu Bill Gates edi. Chinursan. Mayli, xayr.
Sen ahmoqsan. Gapingni o'ylab gapirsang bo'lmaydimi? Bo'pti, mayli, ketdik. Bo'ldi, bo'lar ish bo'ldi. Pul topish vaqti keldi. Eshitdingmi nima deganimni? Qachon? Saytni pul keltiradigan qilish kerak. Nima demoqchisan? Men o'ylaymanki, bizni sayt pul olib kelish kerak. Men buni tushundim. Qanday buni uddalaymiz? Reklama orqali. Yo'q. Bizlarda 4000 ga yaqin foydalanuvchi bor. Tushunyapsanmi? Facebook bu zo'r. Agar biz Mountain Dyne reklama qilsak, saytga putur yetkazishi mumkin. Ammo men Mountain Dyne nazarda tutmagandim. Moliyaviy direktor sifatida gapiryapman. Biz uni faqat zo'rligini bilamiz. Umuman olganda bu bebaho. Uni hech kimga berib qo'yish niyatim yo'q. Unda qanday qilib pul topmoqchisan? Bu hech qachon bo'lmaydi. Bu xuddi modaday gap. Moda hech qachon tugamaydi. Nima? Moda haqida gapiryapsanmi? Men modaning ma'nosi haqida gapiryapman. U hech qachon tugamaydi demoqchiman. Lekin ular libos sotib olib pul ishlashadi. Mark, bu nima bu? Nima? Bu patentni buzmaslik haqidagi talabnoma. Ularning ismi nima edi? Kimni? Qizlarni. Buni qachon olding? 10 kun burun saytni ishga tushirgan zahotimiz. Qoya. Xo'sh, qizlarning ismi nima edi? Exact Winklevosslar ularning g'oyasini o'g'irlaganini aytishyapti. Bundan jirkanib ketyapman. Go'yoki aqliy mehnat mahsulini o'g'irlagan emissan. Mark, nima uchun xabarni menga ko'rsatmading? Axir uni menga yo'llashgandi-ku. Ular g'oyani o'g'irlagansan deb aytishyapti. Nima deyilganini bilaman. Shu rostmi? Nima rostmi? Mark, boshimni qotirma. Menga qara. Bu yerda qonun oldida javob berishimiz mumkin deyilgan. Yo'q, u yerda meni qonuniy jazoga tortish mumkin deyilgan. Bu xat advokatdan, Mark. O'sha advokat dadalarning kompaniyasida ishlaydi. Asoslari bormi? Bizning sayt zo'r ekanligi asos bo'ldi. Garvard Connection esa bir pulga qimmat. Eduardo, ularning narsasiga tegmadim, qasam ichaman, hech nimani ishlatmadim. Qulay stul yasagan odam boshqa ustalarga haq to'lamaydi-ku. Ular menga qoya berishdi. Men uni rivojlantirdim. Nega maktubni menga ko'rsatmading? Buni muhim deb o'ylamadim. Mayli. Agar biron ish noto'g'ri ketsa, darhol menga xabar qil. Doim yordam berishga tayyorman. Tushunyapsanmi? Doim senga yordam beraman. Gap bo'lishi mumkin emas. Endi nima bo'lganini ayt menga. Yo'q. Xo'sh, endi nima qilamiz? Men 3-chi kursdagi yuristning oldiga bordim. Ularga javob xati yozishni maslahat berdi. Xo'sh, nimani yozding? Yanvar oyida uchrashuvda bu sayt borasida ishonchsizlik bildirgandim. Bunday katta ishni bir o'zim bajara olishimga ishonmagandim. Bizda yetarlicha uskuna bo'lmadi. Bunaqa saytni ishga tushirish uchun reklama ham kam edi. Shu tarzda birinchi shubhangizni aytdingiz, shundaymi? Men oldin ham shubhalangandim. Bo'lmagan gap. Janoblar, men yanvar oyidagi uchrashuv haqida gapirdim. Axir xatda shu haqida aytilgan. Ha, aniqlik kirsam maylimi? Siz mijozlarimga 16 ta maktub yubordingiz. Birinchi 15-tasida shubha degan maktub yo'q edi. Bu savolmi? So'nggi xatda saytni ishlab ketishi tashvishga solyapti degansiz. 6 hafta ularni aldab kelgan ekansiz-da. Yo'q. Unda nega avvalroq bu masalani ko'tarib chiqmadingiz? Yomg'ir yog'yapti. Tushunmadim. Ko'chada yomg'ir yog'yapti. Janob Zuckerberg, meni diqqat bilan eshityapsizmi? Yo'q. Balki quloq solganingiz ma'quldir. Nima? Meni eshitmayapsiz deyman. Men qasamyod qildim. Yolg'on so'zlashni istamayman. Shunga ko'ra qonunan yo'q deyishim kerak. Juda sas. Yo'q. Meni diqqat bilan eshitmang. Mijozlaringiz shuni istar ekan, bunga to'liq huquqi bor. Biroq odamlar yolg'on gapirganda quvnaydigan qonun yo'q. Sizni diqqat bilan eshitmadim, bu rost. Chunki hozir men faqat Facebook haqida o'ylayapman. U yerda siz hamda mijozlaringiz eplay olmaydigan ishlarni o'z hamkasblarim bilan uddalayapmiz. Sizning savolingizga javob bera oldimmi? Quloqim sizda. Gapiring. Soat 12 dan 45 daqiqa o'tdi. Balki tushlik qilib olarmiz. 3:30 gacha kelishdik. Ularning ismi nima? Bu qizlarmi? Kristi va Elis. Ular biz bilan o'tirmoqchi. Bugun.
Oshna, kechir. Qizlar tayyorgarlik ko'ryapti. Gap yo'q. Hamma qizlar bizniki. Hozir kelaman. Mark, qayoqqa? Mark Erika. Salom. Seni uzoqdan ko'rdim. Bu klubga kelishingni bilmas ekanman. Birinchi marta kelishim. Men ham. Narroqqa boraylik, maylimi? Shu yerim yaxshi. Ammo men sen bilan tanho gaplashib olmoqchiman. Shu yerda gapiraver. Meni saytim haqida eshitganmisan? Yo'q. Facebook. Internetda meni yomon so'zlar bilan so'kding, Mark. Shu sababli gaplasha olmoqchi edim. Internetda. Shuning uchun yoningga keldim. Sen ayollarni uy hayvoniga qiyoslading. Men bunday qilmaganman. Ammo shunday yozgansan. Nima? Miyangdagi barcha fikr aqlli deb o'ylaysanmi? Uni barchaga oshkor qilish zarurmi? Internetda Mark qalam bilan yozishmaydi. O'chirish oson emas. Sen esa Erika Albright yomon deb yozding. Keyin meni familiyamga kulgu qilib masxaralading. Ayollarni xillarga bo'la boshlading. Shu yaxshimi? Erika yordam kerakmi? Yo'q, hammasi joyida. Bo'lmag'ul gaplarni burchakda turib olib yozding. Keyin butun alamni mendan olding. Senga munosabatim yaxshi edi. Endi esa meni qiynama. Sen bilan gaplashib olishim kerak. Do'stlarimni xafa qilishni istamayman. Mayli. Mayli. Video o'yinlarda omad tilayman. Barakalla, to'g'ri qilding. Sen ancha o'zgarib qolibsan, shundaymi? Saytni kengaytirishimiz kerak. Albatta, Mark. Unga nimadir yoqmaydimi? Shunday qilib, Yel hamda Kolumbiyaga kengayamiz. Dasti men bilan kodlar ustida ishlayapti. Kris reklama hamda texnik tomonlarga javob berasan. Boston universitetining talabalari gazetasiga e'lon berdi. Ular Garvard haqidagi maqolalarni yomon ko'rishadi. Kimdir kompyuterga javob beradimi? Ayt, Mark Zuckerberg ularga 10 soat tekinga ishlab beradi. Bostonliklarga maqola nimaga kerak? Kerak, kelishib olaylik. Eduardo moliyaviy direktor, unda 30%, Dastin vitse-prezident hamda bosh dasturlovchi. Unga meni ulushimdan 5% ajratiladi. Kris reklama bo'yicha boshliq. Uni maoshi ishbay bo'ladi. Xo'sh, savollar bormi? Bu qizlar kim? Kechir, bu Kristi va Elis. Salom. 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 Bizni yordam kerakmi? Yo'q, rahmat. Yel va Kolumbiya boshladi. Stanford ham. Nima? Stanford. Biz haqimizda Pal Altoda bilishlari kerak. Tushlik qilmaysanmi? Yo'q. Salatdan berishim mumkin? Yo'q, rahmat. Bu og'ir bo'lsa kerak. Siz kimsiz? Merlin Delpy. Siz bilan avval tanishganmiz. Men nima bilan mashg'ulsiz demoqchi edim. Yuridik firmada ishlayman. Xo'jayinim ko'rsatma berishda ishtirok etishimni istaydi. Nima qilyapsiz? Bosniyada ishlar qanday ketayotganini kuzatyapman. Bosniya. Yo'llari chatoq, biroq Facebookga bor. Winklevosslarni yomon ko'rsangiz kerak-a? Menda zarracha ularga nisbatan nafrat yo'q. Winklevosslar aqliy mulkni o'g'irlaganim uchun sudlashmayapti. Sababi shundaki, umrida ilk bor ular istamagan ishlar sodir bo'ldi. Meni tushunyapsizmi? Он расширяется. Что? Он расширяется на Ель, Колумбию и Стэнфорд. Это все будет в Кримсоне. Правда? Ага. Похоже, это наше послание напугало его до чертиков. Прямо весь дрожит. Я хочу нанять адвоката, сделать судебный запрет и закрыть этот сайт. Слушай. С каждой минуты его работы Гарвард Коннекшн теряет в цене. Я хочу судебного запрета, возмещения ущерба. Хочу, чтобы его наказали. И я хочу его убить. Я тоже всего этого хочу. Тогда почему мы ничего не делаем? Потому что мы джентльмены из Гарварда. Ты думаешь о том, как это будет выглядеть? Ну и как же интересно. Как будто мы с братом в костюмах скелетов гоняемся за каратэ пацаном по школьному коридору. Почему? Кэм. Он нарушил закон штата Массачусетс. Захватив Коннектикут, Нью-Йорк и Калифорнию, он нарушит федеральный закон. И, между прочим, он нарушает закон Гарварда. Нет, в Гарварде такого закона. Погоди. Есть. Есть такой закон.
кодекс студента Гарварда. Каждый новичок получает такую книжечку, и где-то здесь сказано... Нельзя воровать у других студентов. То, что нужно. Мы идем к Саверсу. Вам не удастся попасть к Ларри Саверсу. Мы с братом платим за обучение здесь. Мы выиграли для университета кучу призов на соревнованиях по гребле. И мы будем выступать за олимпийскую сборную. Я хочу встретиться с президентом университета. Почему Стэнфорд? А ты как думаешь? Извини, я опаздываю на биохимию. Ясно. Ты не знаешь, как меня зовут? Неужели Стэнфорд? Ох, и надрала бы я тебе задницу. Как можно пойти на тусовку, познакомиться? Фамилия Риттер, но ты предпочитаешь Эмми. Ты из Аринды. Твой отец торгует недвижимостью, а мать уже 10 лет не пьет. Мой основной предмет? Тромбон. Правда? Я помню, ты что-то говорила про тромбон. Tu fais l'amour à la jolie fille et la mets de côté. Французский. Oui. Основной предмет французский. А твой? Мой? У меня его нет. Не выбрал еще. Я нигде не учусь. Ты шутишь? Нет. Ну, а где ты учился? В начальной школе Уильяма Тафта, только недолго. Серьезно? Но тебе же ведь не 15 лет, верно? Нет. Тебе ведь тоже не 15? Нет. Так чем ты занимаешься? Я антрепренер. Ты безработный. Я бы так не сказал. А как бы ты сказал? Что я антрепренер. И какой был твой последний пренер? Ну, я основал интернет-компанию, в которой все могут скачивать музыку бесплатно. Что-то типа Напстера. Один в один Напстер. В каком смысле? Я основал Напстер. Шон Паркер основал Напстер. Будем знакомы. Ты Шон Паркер? Ага, видишь, роли меняются, как... Перчатки? Блюда за обедом. Я переспала с Шоном Паркером. А потом поспала на Шоне Паркере. Ты мультимиллионер? Строго говоря, нет. А кто ты? Нищий. На бесплатной музыке много не заработаешь. Да к тому же с тобой судятся все, кто получал Грэмми. Это просто вынос мозга. Спасибо за комплимент. Я быстренько в душ и бегом на занятия. На биохимию, хотя твой основной предмет французский. Зовут тебя Эмми. Прогиб засчитан. Я способный. Там есть сок и все, что найдешь. Бери, угощайся. А можно я посмотрю почту? Да, конечно. Здорово. Эми! Ничего себе. Эми! Да? Ты не подойдешь? Тут у тебя змея, Эмми! Что? Где? Нет никакой змеи, но мне нужно кое-что спросить. Ты что, издеваешься? Я чуть не погибла. Почему? Бежала слишком быстро, запуталась в занавеске и чуть было... Что ты хотел спросить? Я полез смотреть почту, а у тебя этот сайт открыт на компе. Да, когда ты отрубился ночью, я зашла на The Facebook ненадолго. Что это? The Facebook? В Стэнфорде он работает... Кажется, 2 недели уже. Офигительно крутой сайт. Только, зараза, прилипчивый. Блин, я по 5 раз в день туда захожу. Можно я пошлю себе письмо? Конечно. Все в порядке? Все отлично. Мне только нужно найти... тебя, Марк Цукерберг. Аввал бу ерда бўлмаган ман. Бу бино мамлакатдан юзашга каттароқ. Шунинг учун эҳтиёт бўл. Биз стулда ўтирамиз. Ha. Juda soz. Kirishingiz mumkin. O'zingiz aybdorsiz. Men u yerga borishni istamagandim. Zulmat nurning yo'qligi demak, biroq meni yo'q bo'lishim bu g'irt tentaklik edi. Menga Brooks Brothers savdo uyining matohini taklif etishmoqchi shekilli. Yaxshi ko'rishguncha. Xayrli tong. Xayrli tong, janob. Men Cameron Winklevoss. Bu esa ukam Taylor. Sizlar bu yerga... Faqat bittangiz javob bering. Nega keldingiz? Maktubni o'qidingiz deb o'ylabman. O'qidim. Men ukam bilan Harvard Connection saytini ixtiro qildik. Keyin uni nomini Connect U ga almashtirdik. Mark Zuckerberg esa g'oyamizni o'g'irlab oldi. Tushunarli. Xo'sh, mendan nima istaysiz? Bilasizki, janob. Harvard talabalariga beriladigan kodeksda yozib qo'yilishicha, aniqrog'i uning talabalar axloqi bandida, talabalar o'zlarini uyushma oldida ochiq hamda halol tutishlari zarur deyilgan.
Ular shaxsiy hamda jamoat mulkiga hurmat bilan qarashlar lozim. Biroq o'g'irlik yoki o'zlashtirish oldida Anna. Ha, janob. Menga suv purkab yuboring. Davom eting. Albatta, jazolanishlari darhol deb yozilgan. Hattoki kollejdan haydalishgacha. Biroq harakat qilishni o'rniga buni yot oldingizmi? Ukam bilan oldingizga kelishimizdan maqsad, janob. Xullas, universitetda birovning mulkini o'g'irlash mumkin emas. Fakultetdagilarga murojaat etdingizmi? Ha, janob. Bizni universitet ma'muriyatiga jo'natishdi. To'g'ridan to'g'ri hal etishga urinib ko'rmadingizmi? Janob Zuckerberg qo'ng'iroqlarimizga javob bermayapti. Elektron xatlarimizga ham. Xonasiga borganimizda ham eshikni ochmadi. Uni hovlida ko'rib qoldim. To Harvard Square'gacha ortidan yugurdim. Uni ortidan quvdingizmi? Meni sezib qolganini ko'rdim. Ortidan bordim. U esa g'oyib bo'ldi. Bu universitetga aloqador ish emas. Ammo qoidani buzdi-ku. Bu universitet shaniga dog'. Bu qoidalar bir-biringizga bo'lmagan munosabatga aloqador emas. Buni unutmang. Kechiring, prezident Summers, ammo siz aytgan gapda ma'no yo'q shekilli. Afsus. Ukam aytmoqchiki, agar Mark Zuckerberg xonamizga kirib olib, kompyuterimizni o'g'irlasa, bu universitetga aloqador ish bo'ladi. Ma'muriyat mayda o'g'irlik bilan shug'ullanmaydi. Bu mayda o'g'irlik emas. Tay. Bu g'oya kelajakda million dollar foyda keltirishi mumkin. Ha. Million? Orzularingiz qanot yozishi bu yaxshi. Janob, unga ayblov qo'yishga yetarlicha asosimiz yo'q. Men pulxonaga mas'ul bo'lganman. Bunga asosim yetarli. Birinchi kurs talabalariga shunday murojaat etilgan. Orzularingiz qanot yozishi lozim. Yangi loyihangizda orzularingiz ushalishiga tilakdoshman. Yangi loyihangizda. Yangi? Ha. Garvarddagilar doim bir nimani o'ylab topishadi. Talabalar nimani ixtiro qilishni bilishadi. Aslida ish uni besamar qidirgandan yaxshiroq. Ikkingizga ham yangi loyihada muvaffaqiyatlar tilayman. Kechiring janob, gap bu haqida emas. Yaxshi unda nima haqda edi? Nima yaxshi-yu nima yomonligini farqlay olish uchun mutaxassis bo'lishim shart emas. Ko'rmadim demoqchimisiz? Hech ham janob. Men buni istayman. Jiddiymi? Anna, nima uchun ularni kiritib yuborishdi? Nadalarni ham kasblar yordam beribdi. Sizlarga shuni aytib qo'yay, janob Winklevosslar. Nima yomonu, nima yaxshiligi haqida so'z ochibsizmi? Bu Harvard uchun munosib emas. Harvard sizlardan mutlaqo boshqa narsani kutyapti. Maxsus surishtiruv o'tkazilsin deb turib olmang. Biz buni so'ramaymiz. Shoshma. Yangi loyiha boshlash. Xuddi talabalar ko'rgazmasi uchun diagramma yasagandaymi? Biz maxsus surishtiruv haqida so'ramadik. Sizlarimiz doim xizmatingizda. Sizlar uchun yana biror nima qila olamanmi? Ha, Harvard talabalar kodeksini yoqib yuboring. Bizga vaqt ajratganingiz uchun rahmat. Qoyal, 3.5 asrlik dastagingizni sindirib qo'ydim. Bahorgi ta'tilda janob Zuckerberg bilan Nyu-Yorkka bordingmi? Ha. Safarda maqsad nima edi? Moliya direktori sifatida reklama beruvchilar bilan uchrashmoqchi edim. Safarni kim moliyalashtirdi? Avval boshdan kiritgan 1000 dollar evaziga bordik. Aytingchi, o'sha vaqtda 1000 dollar yagona kiritma edimmi? Ha. Uchrashuv qanday o'tdi? Juda yomon. Nima uchun? Mark pand berdi. Men pand bermadim. Javobni o'zgartirsam maylimi? Pand bergani ma'qul edi. 29 ta maktabda ishlaymiz. 75 mingta mijozimiz bor. Saytimizga kirganlar unda uzoq vaqt qolib ketishadi. Mana bu eng ta'sirli ma'lumot. 91% odam saytimizga qaytib kiradi. Endi ruxsat berasiz. Savol bersam aynimi? Bu qanday tovush ekan? Bu jim ma'nosini anglatadi. Bu jim emas. Mana shunaqa tovush. Xuddi ko'ngillanish vaqtidagiga o'xshash. Mazah qilyapsizmi? Nyu-Yorkka borganimizda yana bitta uchrashuv bo'lgandi. Ha. Kechki taom vaqtida sevgilim uyushtirdi. Siz Mark bu uchrashuvni juda kutgandi deb aytgandingiz. Ha. Juda kutgandi. Ular hujjat tekshirishmaydi. Mumkin. Atrofga bir qara. Bu yoqimsiz holat bo'ladi. Unga tekshirishmaydi deb aytdi. Bizni tekshirishmaydi. Mark, yana reklamang haqidami? Agar Hartford Ballet teatrida bo'lmasak, demak, ishimiz foyda keltirishi lozim. Bu hali biznes emas, og'ayna. Axir tushunsang-chi, men vazifam. Mayli, unut. 25 daqiqaga kech qolyapti. U 19 yoshda Napsterga asos solgan, haqqi bor bunga. U xudo emas. Unda kim? Kech qolayotgan odam. Menimcha Eduardo rashk qilyapti. Men rashk qilmagandim. Men juda asabiylashgandim. Nima uchun? U bilan tanish emasdim. Biroq turli odamlardan u haqida so'rab bildim. Shunda ham uni tushuna olmadim. U go'yoki parda ortida edi. Nima uchun? U ikkita eng zo'r internet kompaniyada janjal bilan ketgandi. Nazarimda axloqi sababli edi. U o'sha kompaniyaga asos solgan. U bizga kerak emas, Mark. U shu yerda.
lekin shoshilmayapti. Soati bo'lsa ham. Kim bu? Salom. Men Shon Parker. Xayrli kun, sen esa Eduardo'san, bular Kristi va Mark. Tanishgandan xursandman. Buyurtma qilmadingizmi? Yo'q. Tori. Biz kutgandik. Salom, kichkintoy. Biror nima olib kel. Qovurilgan go'sht juda mazali, yana baliqli taom ham, shular yetadi. Kristi, nima ichasan? Apelsin. Juda soz. 4 kishilik. O'sha daqiqadan faqat u gapirdi. Sizga u yerda nima haqda gaplashdingiz deb savol berildi. U Napster bilan nima bo'lganini gapirib berdi. Yoshligimni tentaklar bilan kurashga sarf qilishni istamadim. Musiqiy industriya hazilini tushunmaslikni kim bilibdi deysiz? Biz kompaniyani sotib, evaziga 35 million pulni royalti sifatida to'lamoqchi edik. Biroq bu benzin olish uchun o'g'irlangan mashinani sotishday gap. Shu tarzda do'kon yopishga qaror qildik, hamda kasod bo'lganimizni e'lon qildik. Bu bilan nom qozonib oldingiz. Nima, takrorlash shartmi? To'g'ri. Yo'q. Shundan so'ng u navbatdagi biznes loyihani ishga tushirdi. Online baza Rolodex. Keyin esa Casey Equita kompaniyasiga surib tashladi. Bu gal hammasi yaxshi bo'lishini istagandim. Bo'yinbog' taqib oldim, tuflini tozaladim, biroq hech kim yosh bolaga quloq solishni istamadi. 20 yoshli bolalar netni cho'qqisiga chiqganda nima bo'lishini bilasizmi? Men ruxshunos emasman, ammo buni protokolga kiritib qo'yishgandan xursandman. Xo'sh, ruxshunos emasiz, lekin ruxshunos. Bu paranoya bo'lsa kerak deb aytardi. Ular ortingdan kuzatib yuradigan izqvorlarni yollashadi. Go'zal qizlarga ro'para qilishadi. Buni isbotlay olmayman, biroq telefondagi suhbatlarni yozib olishgan. Nimada durushlashga intilishadi. Shaxsiy hayot almisoqdan qolgan narsa. Xuddi Dalai Lama deb pokiza bo'lsang-da, najasga bulg'ashga urinib ko'rishadi. Ularga sen emas, g'oyang kerak. Faqat g'oyang. Keyin rahmat deb aytishadi. Sen esa lablaringni artib yo'lingda davom etasan. Sen bilan shunday qilishganmi? Ha, o'xshab turibdi. Ha. Biroq Keys hali ulushini oladi. Meni Napster musiqa yozadigan kompaniyalarni cho'ktirib yubordi. Endi Keys bariga to'laydi. Yo'q, unday bo'lgani yo'q. Musiqa yozish kompaniyalari hech nima yutqazmadi. Sutdami? Ha. Nima, Tower Recordsni sotib olmoqchimisan? Keyin u badavlat vodiydagi hayot haqida so'zlay ketdi. Stanforddagi oqshomlar, Los-Anjeles haqida, millioner bo'lib ketgan do'stlari haqida. U hamda Mark Kaliforniyaga ko'chib ketish lozimligini aytdi. Keyin gapni Facebook'ga burdi. Xo'sh, nimaga ega bo'ldingiz? Biz 29 ta maktabda ishlayapmiz. 75 mingta mijozimiz bor. Strategiya haqida gapirib ber. Yaxshi, masalan biz Texasdagi Baylorni qo'shmoqchi edik, ammo Baylorda tizim bor edi. U yerga darhol bormadik. Avval yon atrofdagi maktablarni o'rganib chiqdik. Maktablarni Facebook'ga qo'shdingizmi? Baylor talabalari barcha do'stlari bizda ekanini ko'rdi. Shu bilan ish bitta. Qoyil, yaxshi o'ylangan. Bu meni g'oyam edi. Bahsimizni hal qilib ber. Men Facebook'da pul ishlash vaqti keldi deb aytyapman. Mark esa reklama olishni istamayapti. Kim hozircha hech kim. Hozircha. Facebook bu juda zo'r. Asosiy ma'no shunda. Ha. Uni reklama bilan yo'qilish kerak emas, chunki reklama aslida zo'r narsa emas. Tushunyapsizmi? Zo'r o'tirish vaqtida kimdir o'mirda hammasini tugatamiz degandek gap. Jo'yali o'xshatish. Bundan nima chiqishini hozircha bilmaysiz. Xuddi shuni aytmoqchi edim. Sayt qanchalik kattalashadi, oqibati qanday bo'ladi? Hozircha xulosa qilish erta. Senincha katta pul qancha? Milliard dollar. Katta pul. Mana bu boshqa gap. Milliard dollar. Agar yo'ldan adashsangiz, foydangiz haqida gapirmasa ham bo'ladi. Baliq tutganda bir qancha maydasini ilintirish mumkin yoki bitta kattasini. Mehmonxonada 14 ta forel tutgan bola rasmini ko'rdingizmi? Bitta marlin ham borada vazni 1 tonna. Shoshmang. Axir 1 tonna keladigan marlin bo'lmaydi-ku. Nima, ularni yaqinda ko'rganmisan? Men kattaligi mashinada keladigan marlinni kimdir ushlab tura oladi deb o'ylamayman. Mavzudan chetga chiqib ketdik. Hozircha bu o'yinda emasman, shunchaki muxlis sifatida kirib o'tdim, xolos. O'sha kuni tushlik vaqtida Markga kuchli ta'sir qildi. Ovqat pulini to'lab, yana ko'rishamiz dedi-da va ketdi. Ketish oldidan kompaniyaga kiritilgan eng katta ulushni olib ketdi. Z. Ya'ni Z'ni olib tashlang. Facebookni o'zi qolsin. Bu ta'sirliroq. Qoyil. Ha. U gaplashish bo'yicha jahon rekordini o'rnatdi. Oqshomni umrda yakunlashni istaysanmi?
Men oqshomga pul topishni istayman. Agar zo'r bo'lmasa, o'tmagani yaxshi. Xo'sh, nima deysan? Gapir. Yaxshi. O'sha zeni olib tashlaymiz. 14 ta mayda baliq tutgandan bitta marlin ilintirgan afzal. Chindan ham zo'ra? Agar farel bo'lsang, ha. Buni protokolga kiritib qo'ymoqchiman. Floridada ro'yxatdan o'tgan Facebook kompaniyasi ta'sis hujjatlari. Nima uchun Floridada? U yerda oilam yashaydi. Uzr so'rayman. Javobgardan buni tasdiqlashni so'rayman. Kompaniyadagi ulush quyidagicha taqsimlangan edi. 65% Mark Zuckerberg, 30% Eduardo Saverin va Dustin Moskovits. Shundaymi? Tasdiqlayman. 13 aprel 2004-yilda ro'yxatdan o'tgan. Buni protokolga kiritib qo'ying. Yana savollaringiz bormi? Ha, minnatdorman. Janob Saverin, kelishuvni buzishga asos bo'la oladigan xatti-harakat qildingmi? Shuni bilmoqchi edim. Yo'q. Kompaniya ishiga putur yetkazadigan ishlarchi? Xo'sh. Yo'q. Yo'qmi? Yo'q. Hayvonlarga nisbatan shafqatsizlik. Shoshmang. Bu rostmi? Bo'lishi mumkin emas. Menda Crimson gazetasidan olingan maqola bor. Eh, xudoyim. Bu menga yoqmaydi, Vardo. Qo'ysang-chi oshna, bo'lmag'ur gap. Xo'p, rahmat. Men Phoenixga taklifnoma oldim. Sinov tariqasida bir hafta davomida yonimda tovuq ko'tarib yurishim kerak edi. Maqolada seni Facebookni ta'sischilaridan biri deb atashyapti. Men PR bo'yicha mutaxassis emasman, biroq hayvonlar ustida bunday munosabat tijoratga salbiy ta'sir qiladi. O'sha tovuqni qiynamaganman. Bunaqa odatim yo'q. Aqldan ozibsiz. Yo'q, tinchlaning, iltimos. Menda Crimson'dan maqola bor, mana. Bu tahdid 956. Bir gal oshxonada ovqatlanayotgandim. Mark bilan birga edik. Tovug'im bor edi. Uni o'zim bilan olib yurgandim. Axir bu kollejda-ku. Kimdir bunga javob berish kerak. 966. Taom ham tovuq go'shtidan edi. Men esa yonimdagi tovuqqa don berishim kerak edi. Men ovqatdan biroz olib unga tashladim. Kimdir buni ko'rib qolgan shekilli. Meni yomon otliqqa chiqarishdi. Bunday qilib bo'lmasligini bilmasdim. Buni hayvonlarni himoya qilish qo'mitasi bilan muhokama qildik. Hatto fakultet dekani bilan ham gaplashdik. Bularni bari o'tgan gaplar. 988. Barsiyaniklardan kimdir yozgan? Ha, bilaman. Menimcha bu Winklevosslar. Mayli, o'tib ketdi. Unutaylik. Bo'lmag'ur gap. Hayvonlarga shafqatsizlik emish. Yana boshqa ayblov o'ylab topishmadimi? Otamga tushuntirishimga to'g'ri keladi. Hammaga tushuntirib berishim kerak endi. Qadimiy imtihon topshirishim kerak. Men esa darsga bormaganman. Bu to'rtta ish haqida yozishim kerak. Bu Facebook sahifasimi? Ha, uni boshqa nom ostida ochdim. Surat joylab izohlang dedim. Vaqt-vaqti bilan tekshirib turaman. Qolganlari ham zerikmasin. Janob Zuckerberg imtihonda g'irromlik qilganmi? Bu savolga javob bermaslikni ma'qul ko'raman. Nima uchun? Imtihonda g'irromlik qilgani uchun uni sudga berganim yo'q. Do'stlar bunday qilishmaydi. Axir hozirgina u g'irromlik qilgan dedingiz-ku? Eh. Tovuq haqida advokatga sen aytdingmi? Yo'q, u hech nima aytmadi. Yordamchilarim bu maqolani Crimson'dan topishdi. Bu mavzu ko'tarilganda u hattoki sizlarni himoya qildi. Eh. 993. Birozgina xolos. Ha, yodimga tushdi. Bizga pul kerak, Vardo. Ha, bilaman. Server qancha ko'p bo'lsa, odam ham ko'payadi. Men ikkita nomzodni Pal Alto uchun tanlab qo'ydim. Ularga maosh to'lash kerak. Uy ham topib qo'ydim Stanfordning yonginasida juda zo'r uy, basseyni bilan. Kaliforniyaga qachon bormoqchisan? Qachonligini bilmoqchimisan? Shon Parkerni chiqishdan keyinmi? U haq ekan. Kaliforniya bizga eng maqbul joy. Isming Jet Clampettmi? Braziliyada bunaqa narsalarni tomosha qilishlarini bilmadim. Ha, qoyil zo'r narsa. Shunga qarshi nimang bor? Axir hech nima qilmadi. Unda pul yo'q. Dustin dasturlovchi sifatida kuchliroq. Investorlarga aloqasi bormi? Bizga ular emas, reklama kerak. Ular bilan men aloqam bor. Ular jiddiy o'yinchi emas. Kompaniyamizga tahdid qila oladiganlar bu Winklevosslar. Shoshma. Yangilar. Demak, 150004. 150.00. Foydalanuvchi. Tasavvur qilyapsan, Vardo. Tabriklayman. Men ham tabriklayman. Uni ortidan isqivorlar yurgani shubhali tuyulmadimi? Axir ular hech nima topisha olmadi-ku. Kompaniyadan chiqarib tashlash uchun yetarli dalil. Narkotiklar, qizlar. Olib o'qib chiq. Men qushlar ustida vahshilik qilganini aytyapman. Baliq ham boshqa baliqni yemaydi. Marlin Farrellini yemaydimi? Gapini tushunmadim. Nomzodlarni ertaga 10 da laboratoriyada tanlayman. Bahslashmaymiz. Bor gap shu. Men ketdim.
Qana, qana! Olg'a! Vardo! Nima bo'lyapti? 10 daqiqa ichida serverga kirib, istagan ishlarni qilishlari mumkin. Tushunyapsanmi? Bu hakerlik. Bar Epic Square bo'yicha. Juda ham soz. Nima deganini tushunolmadim. Har 10 daqiqadan so'ng ular finjonni ko'taradi. Server unga kirishganini sezganda bu takrorlanadi. 5 ta kompyuterda birdan namoyon bo'ladi. Kim oxirgi bo'lib o'chirsa, o'sha yana bitta ko'taradi. Yana har 3 daqiqada bittadan ko'tarishadi. Tushunyapsanmi? Yana bitta. Qaysi ish tufayli bunchalik bo'kib ichishadi? Sen haqsan. Ularga bir haftalik to'q berishgani ma'qul edi. Kechir. Ushla. Nima bu? Yangi hisob raqami ochdim. Unga 18 ming dollar qo'ydim. Yozga yetadimi? Ha. Qoyol, men yutdim. Men ikkinchiman. Facebookga xush kelibsiz. $18,000. Ha. Bu 1 mingga qo'shimchami? Ha. Jami 19 ming bo'ladi. Ha. Shoshma. Tekshirib ko'raylik-chi. Ha. Bari to'g'ri. Davom etsa bo'ladimi? Nima uchun janob Sukerberg kompaniyani yozda Kaliforniyaga ko'chirishni bilib turib, uni hisobiga yana 18 ming qo'ydingiz? Xo'sh. U bilan hamkorimiz deb o'ylagandim. Jamoada bo'lishni istadim. Men Mark Dastin va yangi hamkorlar sayt ustida ishlaydi deb o'yladim. Men esa bu vaqtda Nyu-Yorkda reklama beruvchilar bilan shug'ullanardim. Asosiysi, 3 oyda nima ham bo'lishi mumkin deb o'yladim. Qara, Jona, Jona, Jona! Trigman! Ko'rdim. Xo'sh, qalay, tayyormisan? Bu 8 ochko. Nazarimda 2. Birdan ko'proq-ku? Ha. Qara. O'tirik. Ha, o'tirik. Ha, qo'ya. Eshik jiringladi. Bizda qo'ng'iroq bormi? Andrew, eshikni och. Kerak emas, u band. To'lashga to'g'ri keladi. Andrew. Hozir emas, barakalla. Sean, Mark. Shu yerdamisan? Ha. Senchi? Biz qarshi tarafda go'shakni ko'rdik. Hamma sog'mi? Ha, qarshi tarafda yashaysanmi? Men Sharonman. Bu meni Sharonam. U qarshi tarafda yashaydi. Ko'chib-o'shga yordamlashdim. Birdan mana bu go'shak. Ha, Arqondan bassenga tushardik. Sen Kaliforniya ko'chib o'tdingmi? Ha, to'g'ri qaror. Ushla. Sharon. Kechirasan. Bilmagandim. Hammasi joyida. Bu uy, bu jamoa zo'r ekan. Shunaqasi kerakda. Men Sean Parkerman. Bilgan ish. U doim ish bilan shug'ullanadi. Xo'sh. Eduardo qani? Nyu-Yorkda tajriba o'tayapti. Eduardo kelmadimi? Она многим знакома. В каком это смысле?
выпускник Стэнфорда Рой Реймонд хочет купить своей жене нижнее белье, но в магазин идти стесняется. И тогда ему приходит в голову идея. Шикарный магазин, где мужик не будет чувствовать себя извращенцем. Он берет кредит на 40 тысяч, еще 40 занимает у родственников, открывает магазин и называет его «Виктория Сикрет». Всего за год он делает 500 000. Выпускает каталог, открывает еще 3 магазина, а через 5 лет он продает компанию Leslie Wexner Limited за 4 миллиона долларов. Хэппи-энд, верно? Правда, еще через 2 года компания стоит уже 500 миллионов долларов. И Рой Реймонд прыгает с моста Золотые Ворота. А всего-навсего хотел купить жене колготки. Вот так. И к чему это, басня? Моя подруга модель из Victoria's Secret, поэтому ты ее где-то видел. Да, Тош, не бери в голову, я читал твой блог. А, нет, это было для тупых юзеров. Знаешь, почему я создал Napster? Я в школе влюбился в девушку, которая встречалась с капитаном школьной команды по лакроссу, а я хотел ее отбить у него. Вот и решил как-то выпендриться. Я этого не знал. Napster не был неудачен. Я изменил музыкальную индустрию к лучшему и навсегда. Может, это был не лучший бизнес, но Napster взбесил кучу народа. А твой фейсмэш, он ведь в том же духе. Они боялись меня, и тебя тоже будут бояться. Ведь чего инвесторы хотят? Отличная идея, малыш, а теперь дяденьки этим займутся. Но не на этот раз. Теперь настал наш час. На этот раз ты сунешь им визитку и скажешь: я здесь босс, суки. Вот что тебе нужно. Так все-таки где Эдуардо? Он в Нью-Йорке. Рекламщиком задницы лист. Он на практике. А компания тут. Компания на миллиард баксов тут. Ты живешь и дышишь Фейсбуком? Да. Это сразу видно. Варто хочет быть бизнесменом, но для этого ему не нужно торчать в Нью-Йорке и целовать зад рекламщиков с Мэдисон-авеню. Всего раз в поколении бывает такая охренительная идея. А вода под мостом Золотые Ворота. Шутка холодная. Посмотри на меня. Я абсолютно уверен в том, что говорю. А ты потом вспоминал ту девушку? Какую? Ну, ту девушку из школы с капитаном по лакроссу. Нет! Если вы будете болтать об Инете, то мы хотим выпить. Что, школ к концу лета? Да. Предложение. Шест доброй воли. Пока ты будешь собирать 100 школ, я дам тебе 2 континента. 2 континента. Если тебе негде зависнуть, ты спокойно можешь жить вместе с нами. Это надо мыть. Можно вас? Да, мистер Паркер. Заберите это и принесите нам бутылку 42-го года. Сейчас, мистер Паркер. Хенли Ригатаса. Хенли Темзада. Janob Winklevoss. Tyler.
juda zo'r poyga. Bu esa mening akam. Sir, zotolilar Albert, janob Cameron va Tyler Winklevosslar. Albatta zo'r poyga bunaqa kurashni hech ham ko'rmagandim. Rahmat janob. Meni buvam Jack Kelly o'z davrining eng zo'r eshkakchilaridan edi. Men 50-30 yoshimda kelardim, lekin bunaqa kurashni ko'rmaganman. Sizchi, sizda bunaqasi bo'lganmi? Yo'q, sir. Yarim millik poygada odatda biroz farq bilan yutiladi. Ha, xuddi shunday. Qizg'in kurash. Do'stlarimni tanishtirishga izin bering. Kechiring, bizni kechiring. Biz gallatlarni oldiga borishimiz kerak. Shuncha odamni uzoqdan ko'rish alam qiladi. Xo'sh, shahzoda qalay? U yana 20 marta zo'r poyga edi deyishi mumkin. Qizg'in kurash. Ha, bundan qizg'ini bo'lmagan. Michixo. U golf maydonidagi mamlakatda shahzoda bo'lsa kerak. Salom dedi. Janob Winklevoss. Ha, afsus. Umidingizni oqlay olmaganingiz uchun bizni kechiring. Bunaqa mag'lubiyat uchun kechirim so'rasham g'alati. Hech kimdan kechirim so'rashni kerak yo'q. Bolalar, janob Kenright. Dada, bu janob Kenright. Unikida mehmondamiz. Juda xursandman. Men ham xursandman. Hozirgina qizim bilan gaplashdim. U poygani internet orqali tomosha qilibdi. Shunaqa sayt bor ekan, nomi Facebook, adashmayotgan bo'lsam. Amerikada ham bormi? Oyingizni qidirib ko'raman. Nojoya gap aytdimmi? Qizingizni o'sha yerda o'qiydimi? Yo'q, Cambridge'da fransuz adabiyotini o'rganadi. Uni borligiga shubham bo'lsa-da, Cambridge'da ham Facebook bormi? Oxford'da ham, London iqtisod maktabida ham. Qoyin. Xafa bo'lmang. Hali hammasi oldinda. Yozuvni tomosha qilmoqchiman. Barini chetdan ko'rmoqchiman. Yetar. Yetar ke. Bo'ldi, yetar. Gollandlarga tupurdim. Bir soniyadan kamroq yutqazdik. Bu ajoyib poyga bo'ldi. Hammasi adolatli. Ularga ko'rsatib qo'yamiz. Axir yutqazyapmiz. Hamma tomonlama. Bu yilning eng muhim poygasi. O'sha marazga yutqazdik. U bilan xat yozishib ko'rdik. Ma'muriyatga murojaat qildik. Hatto universitet prezidentigacha bordik. Bu so'nggi bor dedim-ku, kam. Barcha andishani yig'ishtirib qo'yib, federal miqyosda sudlashish kerak. Allaqachon. Allaqachon. İçişim kerak. Yeter endi. Hammasini adabini beramiz. Nihoyat. Uni bugun ko'rdim. Manningham, Mitchell Manningham, Case Equity'lik do'stim. O'sha dahshatli bombalar sizdami? Bilmaymiz. Shunchaki bir-birimizga o'qatyapmiz xolos. Uni 9 bir-biriga o'tayotganda ko'rdim. U ham meni ko'rdi. Aniq ko'rdi. Qo'ysang-chi, ochiq gaplashyapmiz-ku. Jarima! Eshita qilgan eshitilmayaptimi? Sen eshitmayapsan. Kodni yozish bilan ovorasan. Kimdir rosa urdi. Bu taom sovuq holda tortilmaydi. Tez va berahmlarga tortish kerak. Qayta qo'ng'iroqlaman. Qalaysan? Qalaysan? Mark aeroportdan bir soat avval olib ketmoqchi edi. Unga qo'ng'iroq qildim. U 36 soatlik kodli marafon dedi, biroq holdan toygandir. Nima bo'lyapti? Hech nima. Ishlayapmiz. Mazzaku. Vardo. Salom. Qalaysan? Ishla. Gap yo'q, ishlayman. Чем дальше, тем больше я того. В том смысле, что я отвечаю. Мы тебя поняли. Сколько им лет? Невежливо спрашивать. И все-таки сколько? Думаешь, ты что-то знаешь про меня? Да уж наслышан. А вот я о тебе. Бардо! Салам! Сені аэропортта бір саат күттім. Нече болды? Ярым тун. Нью-Йоркта саат үші болды. Біз зор нәрсе ойлап таптай. Дастин, онға деварды көрсат, оны девар деп атайман. Ондан көрі үшірашу қақыды гәпірі берай. Питер Тилны танисам ма? Танымайман. Хая, қайырдан ам танырдың. Ақыру көп миллиардлік венчур фонды башлығы. Nega uchrashuvlar bilan u mashg'ul? Bu farishta ammo investitsiya. Uni farishtaligiga gumonim bor. Uzoq joydan uchib kelding. Yo'q, Kennedy aeroportda uzoq kutdim. Keyin San Fransiskoda ham shunday bo'ldi. Kompaniyada moliyaga men javobgarman. Bu uyda u tekinga yashaydi.
Bariga esa Eduardo Saverining saxiyligi sabab. Tushunarlimi? Reklama beruvchilar haqida eshitdim. Ular antiqa libosda. Menga qara, Garvard barmerlar maktabi xademi kartoshka chipslarga ko'tarilasan. Xoli gaplashsak bo'ladimi? Albatta. Эй, пыхалки. Нифига, это только разминка. Ахвалар қалай? Тажрибачи? Таджриба дейсанмы? Ха. Марк, джин урсан, мен тажрибаны ташладым. Ахыр телефон арқалай айттым. Ха, енді есладым. Хош, Кристи қалай? Кристи ақылдан озген. Жуда күлгілей ку? Йоқ, учин данам джинны қонады. O'zini bilmay qolgan. Undan qo'rqib boshladim. Qo'rqayapman. Baribir qizing borligi yaxshi. Xo'sh, topdingmi? O'yindan chiqib ketasan deganing nimasi? Salom. Men mana bu hisob raqamini muzlatib qo'ymoqchiman. Barcha cheklarni bekor qilib, kredit yo'nalishini berkitib qo'ymoqchiman. Marhamat qilib hujjatingizni ko'rsating. Ha, albatta. Shon, u hozir keladi. Rahmat. Do'zax xolovini shu yerda tasvirga olishganmi? Ha, umid baxsh so'zlar. Salom yigitlar, ketdik. Sizga suv taklif qilishdimi? Ha, juda ajoyib. Shon, xayrli kun. Siz Mark shundaymi? Biz hujjatlarni o'rganib chiqdik, tabriklaymiz. 500 ming mablag' kiritishdan boshlaymiz. Mori siz bilan buni muhokama qiladi. Qisman tuzilma o'zgaradi. Biz Dalaverde korporatsiya ta'sis etamiz. Yangi investorlar uchun zamin hozirlaymiz. Xo'pmi? Menda savol bor. Eduardo Saverin kim? Jinursan. Qachon qaytib kelding? Meni qo'rqitib yubording. Qachon qaytib kelding? Bugun kunduz kuni. Nega qo'ng'iroq qilmading? Kris, safar juda qiyin bo'ldi. Juda charchadim. Yoki 47 SMSga javob beraymi? Senga shuncha SMS yuborganimni bilasanmi? Bilaman, bilaman. Bu sen uchun tabiiy hol. Ustimdan kulyapsanmi? Senga sovg'a olib keldim. Nima uchun Facebookdagi maqoming erkin? Nima? Nima uchun sahifangda shunday deb yozilgan? Xo'sh. Axir u paytda erkin edim-ku. O'shandan beri uni almashtirmadingmi? Men buni bilmayman. Nima, seningcha tentakmanmi? Yo'q, tinchlan. Seni Facebookning moliyaviy direktori ekaningga ishonaymi? Yana maqomni almashtirishni bilmaysanmi? Ha, mayli, tan olishga uyaldim. Buni ishonch sifatida qabul qil. Bore. Qizishma, Kris. Sen boshqa qizlar bilan yozishma qilish uchun maqomingni o'zgartirmagansan. Kechamda ishontirib aytaman. Unday emas. Qizlar baribir yozaveradi. Iltimos, sovg'ani ochib ko'r. Iltimos sendan. Telefoning jingillayapti. Bu Mark. Hozir boshlanadi. Sovg'ani och. Bu ipak sharf. Qachon sharf o'rab yurganimni ko'rganding? Endi o'rab yurasan. Ha. Bizni hisobni muzlatib qo'ydingmi? Diqqatingni qaratish uchun. Butun kompaniyani xavf ostiga qo'yganingni bilasanmi? Ha, ish butun harakatimizni chippakka chiqarishi mumkin. Biz ishlayapmiz. Pulsiz sayt ishlolmaydi. Facebook hamda boshqalarning farqi nimada bilasanmi? Biz biror marta qulamaganmiz. Agar serverlar bir kunga to'xtasa, unda obro'yimiz butkul yo'q bo'ladi. Menga qara. Mijozlar tarqalib ketadi. Fenster buni isbotladi. Hatto bir necha kishi ketsa ham bu umumiy bazaga ta'sir qiladi. Ular bir-biri bilan bog'langan. Muhimi shu, kollejdagi bolalar do'stlari tarmoqda ekanligida shu yerda. Jin ursin seni. Nima qilyapsan? Kech kim bo'lishi yoqadimi? Piyoda bo'lishchi. O'tmishga qaytishni istaysanmi? Yo'q, shoshma. Bu bolalarcha ish. Biznesmen unday qilmaydi. Do'stlar ham shu qatori. Chekni naqd pulga aylantirishda o'zimni qanday his qilganimni bilasanmi?
Ha. O'tmishga qaytishni istamayman. Balki xafa bo'lgandirsan. Jahling ham chiqqandir. Shunday. Ammo men o'tmishday bo'lishni istayman, Vardo. Sen uchun yaxshi yangiligim bor. Kechir, biroz jahlim chiqdi. Bolalarcha ish tutdim. E'tiborni tortish uchun shunday qilgandim. Vardo. Yaxshi xabar bor. Qanaqa? Peter Til bizga 500,000 mablag' kiritayapti. Nima? 500,000 dollar. U bizni ofisda kutyapti. Ular kompaniyani qayta tuzishmoqchi. Ularga sen keraksan. Ayrim hujjatlarga imzo chekish lozim. Tezroq bu yerga uchib kel. Menga moliyaviy direktorim kerak. Tezda yetib boraman. Vardo. Ha. Biz buni uddaladik. Vardo? Ha. Yana ketyapsanmi? Ha. Seni bilishni istamayman. Kimdir bo'lsa ham uni to'xtating. Elik hujjatlar aksiyalarni sotib olishga oid. Ularga tayanib Facebook'ni yangidan tashkillashtirish mumkin. Eski aksiyalarni almashtirish kerak. Uchinchidan, eski aksiyalarni yangisiga almashtirish mumkin. Va nihoyat aksiyadorlar bilan ovoz berish masalasida kelishib olish. Menga aynan nechta aksiya tegishli? 1,328,334 ta. Qoyil. Bu 34.4% degani. Nega 30%dan 34%ga ko'paydi? Yangi investorlarga aksiyani berish huquqini qo'lga kiritish uchun. Axir sizga aytgandim-ku. Rahmat. Arzimaydi. Bilib qo'ying, Mark o'z ulushini 60 dan 51%ga kamaytirdi. Markni pul qiziqtirmaydi. Himoya qilish tizimi ham. Dustin Moskvitsada 6.81% aksiya, Sean Parkerda 6.47%. Chi desa bo'ladi. Va Peter Tilda 7%. Ruchka beraymi, a? Eduardo? Eduardo? Savolni qaytara olmaysizmi? Bu ayrim narsalarni yodga soluvchi savol edi. Qaytarib aytaymi? Ha, iltimos qaytaring. Ixtiyorsizda. Bu hujjatlarga imzo qo'yayotganda o'zingizga hukmni imzolayotgandek bo'lmadingizmi? Yo'q. Bu hujjatlarni yuristimga ko'rsatmay xatoga yo'l qo'ydim. Ammo ochig'i, ular meni yuristim deb o'ylagandim. Men do'sting edim. Yagona do'sting. Dadamni mendan hafsalasi pir bo'ldi. Xo'sh, Eduardo, janob Zuckerberg hujjatlarga imzo chekkaningizdan so'ng sizga biron nima dedimi? Ko'p olqishlar va tabriklar bo'ldi. U bu semestrda universitetga qaytmayman deb aytdi. Va biz u bilan xayrlashdik. Ammo oxirida... Sen kelasan, a? Noyabr oxiri yoki dekabr boshidami? Peter millionta mijoz bo'lganda o'tirish uyushtirmoqchi. Sen albatta kelishing kerak. Million odam? Ha. Kyorklindagi oynada yozilgan algoritm yodingdami? Ha. Albatta kelaman. Bunga aminmisan? Sen 20 daqiqaga kech qolasan, uxlab qoldim. Kiyinishga vaqt bo'lmadi deb aytasan. Ular yopishib oladi. Case Equity seni boshingga aylantirmoqchi. Ulardan pul olishga majburlashadi. Sen bosh irg'ayver, keyin esa so'ra. Qaysi biringiz rotmis? Yo'q, rot emas, meninga. Qaysi biringiz michin meninga? U menman deb aytadi. Shunda sen unga Sean Parker ayta, tuyog'ingni chiqillat deysan. Keyin ket. Mayli. Noyabr oxirida men Markdan taklifnoma oldim. Bayram millioninchi mijoz sharofati bilan uyushtirildi. Nima haqida gaplashdingiz? Ish bo'yicha uchrashuv o'tkazish haqida. Mark va Sean Case Equity'dan qasd olish uchun shunday qilishganini. Mening gemga bu qattiq ta'sir qildi. Endi u rad etib bo'lmaydigan investitsiyani taklif etyapti. Shuning uchun Kaliforniyaga borib, to'g'ri yangi ofisga kirdim. Men qanday kiyinishni bilmasdim. Ish uchunmi yoki bazm uchunmi? O'rtacha kiyinib bordim. Biroq bu muhim emasdi. Nimaga? Meni bu uchun taklif etishmadi. Nima uchun taklif qilishdi? Bu tuzoq edi. Janob Saverin, salom.
Mana bu yerga o'tiring. Avval u hazil qildi deb o'yladim. Yangi shartnomani berdi deb hisobladim. Ammo o'qiy boshlagach shoshmang. Nima bu? Bilasiz, yangi investorlar paydo bo'ldi. Bu nimasi? Janob Savering. Mark. Mark. U ishlayapti. Mark. U ishlayapti. Endi chalg'ishing mumkinmi? Soqchilarni chaqiring. Sen 24 million dona yangi aksiyani chiqarding. Axir yangi investorlar haqida aytganding-ku. Xo'sh, meni ulushim qancha qoldi? Uni kichi. Janob Zuckerbergni ulushi kamaydimi? Yo'q. Xo'sh, janob Moskvichni kichi. Umuman kamaymagan. Unda Shon Parkerniki qanchaga kamaydi? Kamaygani yo'q. Unda Peter Tilniki kamaygandir. Aslo. Xo'sh, unda sizni ulushingiz qay tarzda kamaygan? 0.3% ga tushib ketdi. Sen qog'ozlarni imzoladingmi? Meni chuvchurdingmi? Sen meni noto'g'ri shartnoma imzolaganlikda ayblayapsanmi? Shunday tushunaymi? Xuddi meni Facebook aloqam yo'qdek. Sen rostdan Facebookga aloqador emassan. Meni ismim asoschilar ro'yxatida. Qayta tekshirib ko'r. Hisobni muzlatib qo'yganim uchunmi? Nima, ahmoqona kiyimni yurib kompaniyani boshqarishiga yo'l qo'yamiz deb o'yladingmi? Kechir. Yaxshi kiyimlar tozalashda edi. O'sha necha yillik ishim hamda shippaklar ham. Jin ursin seni. Soqchilar uni kuzatib qo'ying. Bunga imzo chekmayman. Imzoingga ega bo'lamiz. Meni Phoenixga olishgan uchunmi? Sen, bariga sen sababchisan. Sen tovuq haqida mashmashani boshlading. Yo'q, men boshlamaganman. Nima demoqchi u? Shafqatsizlikda ayblayapsan. Nimalar deyapti? Uni ustiga meni Facebook asoschilar qatoriga qo'shganiga chiday olmagansan. Axir bu rost. Advokatlarni tayyorla. Chunki endi sendan 30% ni emas, butun kompaniyani olib qo'yaman. Hali ko'rasan. Uni kuzatib qo'ying. O'zim ketaman. Shoshma. Unutay debman. Mana 19 mingning. Ularni naqd pulga aylantira olmadim. Ular o'sha muzlatilgan hisobda. Yoningda bo'lganimda o'zimni juda ham kuchli his qilaman, Shon. Xo'sh. Bugungi tomosha tugadi, xalq. Undan ko'ra bugungi oqshomga tayyorgarlik ko'ringlar. Uni juda ham keng nishonlaymiz. Miki, barni katta ekranga chiqar. Daqiqa yaqinlashdi. Yaxshimisan? Ha. Uni ayamading. Kuchli doim g'olib bo'ladi. U bilan keskin gaplashish kerak emasdi. Menga qara, oqshom masalasi shon. U bilan bunchalik keskin gaplashmasliging kerak edi. Sal bo'lsa barini barbod qilardi. Unga gul yuboraman. Darvoqa, bugungi oqshomdan so'ng yana bittasi Kappa Eta Sigma deb bo'ladi. Eshli o'sha yerda bo'ladi. Eshli? Bizni xodimamiz. Ha, kimligini bilaman. Siz u bilanmi? Eshli va men. Yo'q. Boshqalay, biroz. Nima edi? Kechirasiz, Mark. Aynan sen haqingda gaplashgandik. Juda zo'r ishlashing haqida. Rahmat. Juda ham yoqimlisizlar. Bu senga keldi. Tushunarli, stolga qo'y. Nima bu? Kech nima? Meki. Ha janob, yangila. Million! Nima buni yoqtirmaysanmi? Bilaman.
Million. Champagne vinosi kimda? Ha? Новая фишка. Приложение для обмена фотографий. Можно зайти и найти на фотках себя, друзей, всю тусовку. Просто настоящая цифровка реальной жизни. На CD. Или на меня. Теперь ты не просто идешь на тусовку, а прихватываешь с собой цифровую камеру. А потом друзья побывают на тусовке онлайн. Ну и знакомых на фотках можно отметить. Может, без лифчика легче будет? А что, можно попробовать. Вечеринка закончена. Давайте все по домам. Я часами смотрел, что люди делают, когда заходят на сайт. Они проверяют статус. Постой, почему они музыку вырубили? Смотрят, что нового появилось у их друзей в профилях. Есть ли новые фотки? Серьезно, а где музыка? Мы жили в деревнях, а потом в городах, а теперь будем жить в интернете. Шон, послушай, там внизу что-то творится. Прошу вашего внимания. Пора по домам. Вечеринка закончена. Там коп. Откуда? Черт. Прямо к нам. Добрый вечер. Что-нибудь случилось? Что здесь происходит? А что, музыка громкая? Мы тут кое-что празднуем. Мисс, застегните, пожалуйста, блузку. Я скажу, чтобы сделали потише. Это не мое. Нам придется посмотреть ваши документы. Держите руки так, чтобы я их видел. У вас в карманах есть еще что-нибудь недозволенное? Нет, нет, сэр, нет. Только без глупостей. Я понимаю. Что это? Это эпипен. А это? Это мой ингалятор. Сколько вам лет? 21. 21. 21. Мне 21. Ложь отягчает вину. Простите, я не хотела врать. Алло. Менге кара. Муамма бар. Кин урсан. Tashvishlanma, Mark. Hammasi yaxshi bo'ladi. Garov puli to'landi. Axir hech nima qilmadim. Meni allergiyam bor. Boshqalarchi? Bu oddiy o'tirish edi. Bu haqda hamma biladi. Hademay saytdagilar ham ko'radi. Bilaman. Muammo bizning bolalarda. Hammasi yaxshi. Nazoratni yo'qotganim yo'q. Hammasi yaxshi bo'ladi. Kerakli odamlarga qo'ng'iroq qildim. Biz aniqlik kiritamiz, ammo yangilikda ko'rsatishlari aniq. Nima deb o'ylaysan? Balki bu Vardodir. Uni qo'ldan kelmaydimi? Yo'q, yoki Manningemdir. O'shalardan biri bo'lish kerak. Ularga olov tashlab qo'yding. Axir qayerdan ham bo'lardi? Ishon, hammasi yaxshi bo'ladi. Rostami? To'g'rimi? Uyinga bor shu. Bu yerda men xo'jayman. Mark. Mark. Bugunga yetarli. Ha. Men shunchaki o'tiribman. Shonga nima bo'ladi? Unda hamon 70% aksiya. Kun bo'yi bir marta ovqatlanding. Balki biror nima yersan? Ilojim yo'q. Men mutaxam emasman. Bilaman. Agar ko'rsatmada 85% tuyg'u bo'lsa, bu mubolag'a.
Yana 15%-chi? Yolg'on. Yaralish haqidagi afsonaga iblis kerak. Keyin nima bo'ladi? Sayt hamda qolgan narsalarni University Avenue degalar yeb yuboradi. Keyin ofisga qaytib kelib, kelishuv imzolash ustida bosh qotira boshlashadi. Yarash bitimimi? Ha. Sen ularga biroz ustama to'laysan. Nega? Shunda u yigitlar ovoza qilmaslik haqidagi shartnomaga imzo qo'yishadi. Agar bittagina so'z chiqib ketsa, ularni butkul asr qilishadi. Facebookga men asos soldim. Shun, hamma gap hakamlik sudida. Meni mutaxassisligim ularni tanlab olish. Javobgarni ko'rib turganda hakamlar nimaga e'tibor qaratadi, shuni bilasanmi? Libos, soch turmagi, gapirish ohangi. Bu bilan 1.5 yildan beri shug'ullanaman. Lekin menimcha hakamlar bu voqeani, ya'ni Eduardo hamda tovuq haqidagisini sen ishing ekanligini bilishar. Ha, yana o'sha oqshomda nima uchun Shon bilan birga emasding? Politsiyani men chaqirmadim. Bunisi ahamiyatsiz. Men savol berdim, oddiy savol. 10 daqiqada hakamlar senga qarshi bo'lib qoladi. Hayvonlar. Ha. Men mast hamda tentak edim. Hech nimani tushunmading. Hech nimani tushunmadim. Ularning pulini ber. Bu vaziyatda eng maqbul va samarali yo'l. Say senga ham mana shuni aytadi. Kompyuter oldida biroz o'tirsam, hech kim qarshi bo'lmaydimi? Albatta yo'q. Marhamat, o'tir. Rahmat. Yordamingni juda ham qadrlayman. Sen yomon odam emassan. Faqat shunday ko'rinishni istaysan. Erika Olbrightni do'stlar qatoriga qo'shasizmi?